Assalomu alaykum yana bir marta hammanglarga. Mana hozir 86 ta odamimiz kirgan ekanmiz. Mandan tashqari 85 kishi. Hozircha bir 5 mincha savol qilib turamiz. Qolganlarimiz kirib olishlarigacha sizlar kirganingiz bilan demak hozir uje qo'lingizda qog'ozlaringiz hammasi tayyor bo'ladigan bo'lsa iltimos o'zingiz uchun kerakli bo'lgan, o'zingizni qiziqtirgan nafaqat IELTS balki ingliz tilini o'zi o'rganishda qanaqadir ziddiyatlarga, qanaqadir qiyinchiliklarga duch kelayotgan bo'lsa, bemalol qog'ozga tushirishingiz mumkin va xudo xohlasa webinarimizni o'rtasida men sizga vaqt beraman. Webinarimizni oxirida ham xudo xohlasa, demak bizda alohida vaqtimiz bo'ladi savol-javoblar uchun. Baholi qudrat qo'limizdan kelgancha hammasiga javob berishga harakat qilamiz. Ha, hamma uchun va alaykum assalom. Hammanglarga va alaykum assalom, hurmat bildirdinglar. Va alaykum assalom, va alaykum assalom. Va alaykum assalom, rahmat. Va alaykum assalom, Rahimov Jamshid, rahmat. Va alaykum assalom. Barchalarga va alaykum assalom. Rahmat. Rahmat. Ha, savollarimizni hammamiz xudo xohlasa shu yerdan jo'natamiz. Savollarimiz uchun men vaqt beraman. Xudo xohlasa vaqt bilan savollarimizni berganimizdan keyin demak bemalol birma bir harakat qilaman men javob berishga shularni. Har biriga xudo xohlasa javob berishga harakat qilaman. Javobingiz undan oldin misol uchun agar savolingizga javob olgan bo'lsangiz, demak keyingi agar xuddi shunaqa savol tushadigan bo'lsa, identichni savol tushadigan bo'lsa, tepada bergan javoblarimda siz bo'ladi. Sababi webinarimizdan keyin ushbu webinarimiz yana qaytib sizga link orqali boradi. Yana bir marta o'sha kerakli joylarini, o'zingiz uchun kerakli bo'lgan joylarini YouTube'da ko'rib olsangiz bo'ladi. Bu narsa sizga aynan sizga bu narsa link orqali moderatorlarimiz tomonidan jo'natiladi. Va alaykum assalom, va alaykum assalom. Juda ham xursandman. Mana Tolibayev va Umida hammamizga omad yor bo'lsin deb aytibdilar. Rahmat, ilohim yaxshi niyat bildirdingiz. Yaxshi ish, yaxshi niyat bilan boshladik. Xudo xohlasa barchamizga omadimiz ilohim kulib boqsin. Xo'p, bo'lmasam webinarimizni boshlaymiz. Hali 2 daqiqamiz bor ekan, uzr. Va alaykum assalom, va alaykum assalom. Hozir boshlaymiz, hozir. 2 daqiqa, buqvalni 2 daqiqa vaqtimiz qoldi. Hozir boshqalar anaqadan qolib ketmasliklari uchun, chunki o'zi vaqtimiz o'zi chegaralanganligi sababli men xohlaymanki hammamizda bugun oladigan bilimlarimiz, eshitadigan gaplarimiz xudo xohlasa hammasi hamma uchun muxtasar bo'lishini va mukammal bo'lishini xohlayapman. O'shaning uchun xo'p, savollarimiz bo'ladigan bo'lsa, demak savollarimizni biz bemalol o'sha o'zimizga kerakli joyga yozib oladigan bo'lsak, izdan iltimos chiqmasligi uchun yozib oling. Iltimos qanaqadir qog'ozgami, telefoningizga qanaqadir zametka degan joygami, farqi yo'q, qayerda bo'lsa ham yozib olib qo'ying, esingizdan chiqmasin. Bugun o'sha savolingizga xudo xohlasa aniq va ravshan javob olasiz nasib qilsa. Demak, bundan aminmanki, endi baholi qudrat bu narsalarga biz javob beramiz. Xo'p, yana bir marta assalomu alaykum hammaga. 130 ta odam bo'ldi. Juda ham xursandman. 129 ta, ya'ni mendan tashqari, demak o'sha ingliz tilini o'rganaman yoki ingliz tiliga juda ham katta qiziqishim bor va hamda bunda men o'sha yo'lni men tanladim degan odamlar bilan mana ko'rishib turibmiz. Juda ham sizlar bilan to'g'riroq ko'rishib turganimdan bag'oyatda xursandman. Bugungi asosiy webinarimizning mavzusi o'zi til o'rganishda bizada plan degan narsa bor. Ya'ni bizada har bitta o'qituvchi o'ziga o'sha oylik, bu narsani har 6 oyda, ya'ni yarim yillik va butun yillik o'zini planini tuzadi. Ya'ni o'quv planini tuzadi. Ya'ni siz o'quvchilarda esa bu narsa ham bo'lishi shart ekan. Demak, bu narsani qanchalik foydasi bor yo'qligini yoki buni qanchalik muhim va muhim emas tomonlarini asosan bugun webinarimizda gaplashib o'tamiz. Undan tashqari bizni ko'radigan, ya'ni e'tibor bergan bo'lsangiz, hozir mana agendada yozib qo'ygan, demak study plan creation techniques. Ya'ni men sizga o'sha study planingiz bo'lmagan taqdirda men sizga demak o'sha study planni qanaqa qilib qurish, qanaqa qilib uni yasash, unga nimalarga e'tibor berish kerak bo'lgan texnikalarni aytib o'taman. Bundan keyin asosiy o'sha IELTS o'rganayotganda demak asosiy qo'yadigan xatolarimiz. Ko'pchiligimizda xato bor, hech kim xatosiz emas, hattoki biz ham xato qilamiz, bizdan ham yuqori darajada bo'lgan
IELTS instruktorlar bo'ladimi, o'qituvchilar bo'ladimi, pedagoglar bo'ladimi, ular ham barcha xato qiladi. Bu aniq narsa. Effective solution, demak, bizani shart-sharoitimizga to'g'ri keladigan. Bugungi kunda bizani o'quv markazimizda mana kichkina pandemiya davridan keyin, bilaman 6 oylik davridan keyin ko'plab xulosalarga kelindi. U xulosalar paytida onlayn yangicha kurslar o'qildi, yangicha metodlar o'rganib chiqildi, yangicha metodlarni biz tatbiq qilishni o'rgandik. Va ularga qo'shimcha tarzda eski metodlarimizdan voz kechgan holda bugungi kunda shu ham texnika ham texnologiya bilan bilimni birga biz qanaqa qilib ularni hamohang qilishni bizni boshladi. Demak, o'shanda biz effective solutions aynan bugun o'sha IELTS'ga doir bo'lgan qismlar haqida siz bilan bafurcha gaplashib ko'ramiz. Va undan keyingisi esa why target education? Nimaga bizani tanlashingiz kerak? Nimaga siz nafaqat target education, nimaga siz men bilan onlayn darslarni o'qishingiz kerak degan narsani. Ya'ni asosiy umumiy holatda biz qanchalik bizga qiziqsi bo'ladi mana shu ishi, qanchalik bizani qo'limizdan keladi. Bizda tashqaridan qaraganda ko'rinmasa ham ichkarida nima bor? Ya'ni ichkaridagi atmosfera mana sizga ta'sirlab ko'rsatib beraman. Main advantages of online and offline classes. Demak, asosiy onlayn darslarni o'tsangiz qanchalik sizga muhim, qanchalik sizga foydasi bor? Offline darslarni qanchalik foydasi bor? Ularni plus taraflarini barchasini xudo xolasa siz bilan yana gaplashib o'tamiz va oxirida esa demak boya gapir etganimizdek o'sha savol javoblar qismiga o'tamiz. Boshidan boshlaymiz. Demak, iloji bo'lsa har birimiz o'sha study plan uchun iloji bo'lsa daftarimiz yoki daftar qalam ruchka nima bo'lishidan qat'iy nazar yozma holatda yozib olsa bo'ladigan qanaqadir o'sha kanselariya vositalarini o'z bilan olsangiz bo'ladi. Boshlaymiz. Demak, asosan ko'radiganimiz study plan bilan. Demak, study plan bizda asosan 5 ta qismga bo'linar ekan. Ya'ni 5 ta qismga bo'linishi sababi, demak, har bittasi ketma-ketligi o'zida mujassamlashtirilgan. Ya'ni bu har bittasini yana biza kichkina strochkalar, ya'ni kichkina qismligi biz bo'lib chiqamiz. Birinchisi know the test, ya'ni test haqida umumiy ma'lumotga egamisiz? Savol. Demak, agar ega bo'lmasangiz yoki o'sha test haqidagi ko'pchilik aytib o'tadigan miflarni, to'g'rimi? Yoki ko'pchilik bu narsada ikkilanadi. Meni yoshim sal kattaroq yoki meni yosh juda ham yoshman. Meni yoshim yetadimi? Mana kuchim yetadimi? Men nima qilishim kerak? Yoki men IELTS kirganimdan keyin menda yana nima bo'lish kerak? Men bu yerda qiynalaman degan deyishdan oldin siz asosan o'zi test nimagaligini, nima uchun sizga test kerakligini siz o'zingiz tushunib olishingiz kerak bo'ladi. Ya'ni bu degani bu asosiy hisobda umumiy olib qaraganda bu maqsad degan narsa. Keyingisi strategize, ya'ni strategiyangiz bo'lish kerak. Har bitta sizda, misol uchun 4 ta agar mahorat, ya'ni skilllarni siz IELTS'da sizdan talab qilinadigan bo'lsa, har biri uchun sizda strategiya bo'lish kerak. Strategiya degani u test strukturasini qanchalik oson hamda effektiv yo'li, ya'ni siz uchun foydali. O'sha balimiz uchun biz hammamiz hovliqamiz, balimiz mana naqa bal chiqish kerak, xudo xolasi mana naqa balga harakat qilishim kerak degan maqsad bo'ladigan bo'lsa, uning uchun sizda strategiya bo'lish kerak. Ya'ni misol uchun agar keling jang paytida ajdodlarimiz misol uchun strategiya agar qo'llashmaganda, demak, ular mag'lub bo'lishi oson bo'lgan. Ya'ni qanaqadir strategiya bo'lishi shart ekan. Keyingisida esa reach daily progress. Ya'ni bugun biz yana ko'proq o'sha kunlik progress haqida gaplashamiz. Ya'ni siz oldindan ko'rib, ya'ni men 7 olishim kerak deyishdan oldin men bugun nimani qoyillatdim? Men bugungi kichkina progress bo'lsa ham, ozgincha, misol uchun men listeningdan bir hafta oldin faqatgina 4 ta test ishlay olmas edim. Ana mana bugun men birinchi section bilan ikkinchi sectionni ishlay oldim misol uchun. Yoki part 1, part 2 da speaking da man yaxshi gapirishni boshladim. Part 2 da misol uchun speaking da man long term da 1 daqiqa gapirishni o'rgandim. Ya'ni bugun men nima qildim? Bugungi kun bo'lgan siz uchun bugun uchun maqsad qo'yishingiz kerak bo'ladi. Katta maqsadimiz kelajak haqida, lekin u kelajak maqsadlari bugungi kun kichkina maqsadlarida yutilgan har kungi g'alaba bilan bo'ladi. Bugun pobeda bo'ldimi sizda? Bugun sizda g'alaba bo'ldimi? Demak, ertangi g'alaba uchun ham siz kurashishingiz kerak bo'ladi. Va bu g'alabalar yig'indisi, xudo xolasa, kelajak siz uchun porloq kelajakni, demak, kafolat derkan. Bu narsa bitta men tomonimdan yoki biror odam tomonidan emas, butun jamiyat, bizagacha bo'lgan qanaqadir optimistlar, sotsiologlar tomonidan ham bu narsa isbotlangan. Practice and feedback. E'tibor bergan bo'lsangiz, juda ham ko'pchilik
sen praktika qilishing kerak, sen praktika qilishing kerak, sen praktika qilishing kerak degan gap bo'ladi. Ya'ni bunda siz faqatgina praktika praktika emas, siz birinchi misol uchun praktikadan keyin qaysi xatoliklarga yo'l qo'ydingiz? Bu xatoliklarni sizda tuzatish uchun yana kichkina strategiyangiz bormi? U tuzatishlar uchun siz nima qilishingiz kerak? Sizni kuchli tomonlaringiz va sizni o'sha yo'qotib qo'ygan joylaringiz, esingizdan chiqib qolgan joylaringiz, demak esimizdan chiqib qolgan joylarni qaytarib olishimiz. Bularni har birini hozir baribir kichkina-kichkina qismlarga bo'lib-bo'lib bo'lsa ham biz o'rganamiz. Hamda prepare mentally. Mentally prepare degan narsa juda ham muhim hisoblanadi. Biz misol uchun tashqaridan bizda asosan odamlar gapirishadi, juda ham ko'p gapirishadi. Sen buni qila olmaysan, sen buni qila olmaysan, bu senga emas, bu bunaqa emas, bu bunaqa emas. Emas, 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 emas so'zlari juda ham ko'p. Lekin bu narsani mana bugun xudo xolisa men sizga o'sha narsalarni yo'qotish yo'llarini ham aytib o'taman. Bu balkim sizda til o'rganish uchun kerak emasdir, lekin balki bu sizning hayotingizda ham yana bir yangicha burilish yasab qolsa, biz bundan xursand bo'lamiz, mamnun bo'lamiz. Demak, study planni bo'laklarga ajratishni boshlaymiz. Demak, eng asosiysi bizda know the test bo'ladigan bo'lsa, testni bilish uchun nimadan boshlashimiz kerak? E'tibor beramiz. Birinchisi, authentic information about the structures. Demak, asosiysi original degan o'zbek tilimizda ham shu so'z bor. Biz asosan ham shu so'zlarni ham muloqotda asosan ishlatamiz. Bu gapimiz original degan gap. Ya'ni authentic information, authentic information about the structures. Mana misol uchun IELTS IDP, British Council, misol uchun shu saytlarimiz mavjud. Bu saytlarimizda test haqida, u testlarni qanchalik, qanaqa strukturada bajarilishi, qanaqa strukturada o'tkazishingiz kerak, ularga nimaga amal qilishingiz kerak, har biri qachon bo'ladi va qay tarzda bo'lish haqida to'liq va aniq ma'lumot berilgan. Ya'ni bu ma'lumot o'sha test oluvchi markaz tomonidan beriladi. Tashqaridan boshqa odamlarning gapiga ishonib yoki qanaqadir sourcelar orqali, qanaqadir bir manbalardan olingan taxminiy gaplarga iltimos ishonmasligingiz kerak bo'ladi. Vaholanki praktika qilinganda ham asosan o'sha sertifikatdan o'tgan, jahon tan olgan, misol uchun o'sha Cambridge testlarini bilamiz va hokazolar. Demak, o'shalarni biz ishlatishimiz kerak ekan. Ya'ni o'shandagina o'sha praktika payti ham hattoki biz original o'sha materiallarni ishlatishimiz kerak bo'lar ekan. Ikkinchisi esa timing techniques. Timing techniques degan narsa, ya'ni biz men sizga bitta narsani aytib o'taman. Misol uchun time management degan narsa. Ya'ni siz har bir praktikani boshladingiz yoki o'quv jarayoni paytida ham siz vaqt bilan bog'lanishingiz kerak. Sababi readingda ham, misol uchun writingda ham sizga muayyan vaqt beriladi. Sizning vaqtingiz chegaralangan bo'ladi. Bu chegaralangan vaqtda vaholanki, keling mana misol uchun reading skill reading modulini ko'radigan bo'lsak, sizda 2700 tagacha so'z bo'lishi mumkin. 2700 ta so'zda undan tashqari siz unda 40 ta ko'rinishdagi, ya'ni 40 ta javob berishingiz kerak bo'ladi. Ya'ni 2700 ta so'zni hazm qilib, avval 3 xil mavzudagi o'sha matnlarni hazm qilib, undan keyin siz qolganlariga javob berishingiz kerak bo'ladi. Ya'ni 40 ta savolga to'g'ri javob berganingizgina o'shandagina siz baholanasiz. Demak, bu narsa bizda asosan vaqt tejalish, qanchalik vaqtdan yutib chiqish, uni yutib chiqish paytida qanaqa to'siqlar bor, o'sha to'siqlarni qanaqa qilib yengib o'tish degan narsada timing techniques bizda yordamga kelar ekan. Ya'ni time management paytida buni time management degan narsa biz buni keling hech qayerdan sotib olmaymiz. Buni qanaqadir bir muayyan strategiyasi yo'q. Time management qachonki siz har bitta bu readingda bo'ladimi, listeningda bo'ladimi, keling writingda bo'ladi, buni har bittasini yozish texnikasi, writingda yozish texnikasi, readingda o'qib topish texnikasi. Keling listeningda bo'lsa aynan muayyan so'zlarni eshitib, ularni yo'llab o'zini texnikasi bor. Har birini ketma-ketligi mavjud. O'sha ketma-ketliklarni avtomatik holatda siz to'g'ri bajarsangiz, ya'ni siz IELTS instruktoringiz tomonidan berilgan ketma-ketliklarni to'g'ri bajargan holda avtomatik jihatdan sizda bu narsada ko'nikish paydo bo'ladi. Bu, ya'ni sizni vaqtingizni tejashga olib keladi. Ya'ni bu ham vaqtingiz tejaladigan payti, ya'ni siz o'sha reading qismini aniq bilamiz, answer sheet berilganda, ya'ni javoblar varaqasi berilganda sizga qo'shimcha vaqt berilmaydi. Listeningda misol 10 daqiqa vaqt beriladigan bo'lsa, answer sheetda readingda sizda afsuski paper based IELTSda berilmaydi. Ya'ni buning uchun siz
ham doğru bir payt özü de siz ham işler ham onu yazış gerek. Ya ki 55 minut devam eder siz test işler ahırki 5 dakikanı şey cevabla varakası ki yazışı demek organizasyon uddalaşız gerek bo'ladi. Avval organizasyon keyin uddalaşız gerek bo'ladi. Uşan için sizdeki en asosiy maksat bu bize de uşa teknika bilan bog'liq. Praktika qilamiz, feedback olamiz, o'shani vaqtdan vaqtga amal qilish holatida o'sha narsa yuritilishi shart. Bu sizni ham bir paytda o'zida tez ishlashga, ham tez o'shalarni bajarishga va ham o'zingiz uchun kerakli bo'lgan o'zingiz bilimingizga yarasha ballingizni olishga olib keladi. Question types, ya'ni Bu narsa ham o'sha asosan question types degani o'sha savollarni qanaqaligini bilib olishimiz kerak. Ya'ni bunda readingda ham, listeningda ham savollar ko'rinishi mavjud. Har xil savollar ko'rinishi mavjud. Bularni biz birma-bir o'rganishingiz kerak. Birma-bir IELTS instruktoriz sizga buni tanishtirib chiqishi kerak bo'ladi. Undan keyingisi esa directions. Ya'ni directions deganda siz o'sha o'zingiz uchun kerakli bo'lgan qismni tanlab olishingiz kerak bo'ladi. Feedback oldingizmi? Feedback olganingizdan keyin sizda o'sha narsaga muayyan yo'nalish kerak. Directions deganda siz shu IELTS olib, sertifikatingizni olib, siz nimaga yo'naltirmoqchisiz shuni? Sizga nimaga kerak bu narsa? Sizga agar keling, o'quv qaysidir siz chet elda keling, mana misol uchun migratsiya programmalari orqali boradigan bo'lsangiz, sizga academic IELTS to'g'ri kelmaydi. Sizga general IELTS to'g'ri keladi. Ya'ni buni bilib olishingiz uchun siz avval o'sha directionlaringizni ham bilib olishingiz kerak ekan. Ya'ni o'quv planingizni qurayotgan paytingizda sizning maqsadingiz ham o'sha yerda bo'lishi kerak. Maqsadingiz aniq belgilangan bo'lishi kerak ekan. Ikkinchisi esa bizada strategies, ya'ni strategiyalarimiz. Endi mana boya aytdik biz qaysidir muayyan maqsad yo'lida biz IELTS sertifikatiga qarab harakat qilamiz. Endi ikkinchi holatimiz strategiyalar bizga qo'llash boshlaganimizda aytyapti. Know the scores you need. Ya'ni sizga kerakli bo'lgan ballarni siz bilishingiz kerak ekan. Ya'ni bu nima degani? Misol uchun qaysidir universitetga sizda 7 balldan pastga olmaydi. Bakalavr o'rinda Angliyada misol uchun 7 balli IELTS overall 7 ball band score sizda chiqadigan bo'lsa, demak, undan pastda sizni olmaydi. Magistratura bo'lsa 7,5 balldan pastini olmaydi. Demak, yoki vaholanki va hokazo. Har bir universitet, har bir o'quv dargohi o'zi uchun individual shu narsa talablarini bajargan. Ya'ni o'sha individual talablarni qo'ygan, o'sha individual talablarni siz bajarsangizgina keyin sizni o'sha o'zini eshigini ochib berish mumkin bo'ladi. Ya'ni shu yerda siz o'qishga sazovor bo'lasiz. Keyingisida identify your strengths and weaknesses. Siz o'zingizni kuchingizni hozirdan o'zi boshlashingiz kerak. Misol uchun menda keling, menda vocabulary juda ham past. Ha? Vocabulary juda ham past yoki men eshitganimda tushunmayman. Bu narsada nima qilishimiz kerak? O'sha narsani vocabularyni ko'proq o'qing, harakat qiling, real progressga qo'ying o'sha narsani. Hozir endi o'sha haqida, o'shalar haqida gaplashamiz. Harakat qiling, conversation qiling. Misol uchun chat clublarga borsangiz bo'ladi. Conversation clublar bor misol uchun. To'g'rimi? Demak, shunaqa narsalarni o'zingizda rivojlantiring. O'zingizda shu narsaga xohish topa oling. Xohish bo'lgandan keyin avtomatik holatda uni vaqtga burashingiz kerak bo'ladi. Xohish va vaqt agar qachonki ular birlashadigan bo'lsa, o'shandagina sizda rezultat bo'ladi. O'shandagina sizda kuchli progressga erisha olasiz. Create an idea bank, ya'ni sizda ideyali bo'lish kerak. Yana bir marta qaytaramiz. Ideya bo'lish uchun sizda nima bo'lish kerak? Sizda o'sha narsalarni real ko'ra olish va o'shani o'quvi bo'lish kerak. Uni o'qishimiz kerak. Demak, o'qish bizani demak ancha oldinga olib borar ekan. IELTSda ayniqsa siz ko'p narsadan xabardor bo'ladigan bo'lsangiz, kunlik xabarlardan xabardor bo'lib borsangiz ham, misol uchun ancha narsaga qiziqib qolasiz. Kunlik progress o'zi ham sizni anchaga olib borib qo'yadi. Mana hozir keyingisida reach daily progress. Misol uchun listening bo'ladigan bo'lsa, yoki reading bo'ladigan bo'lsa, yoki speaking bo'ladigan bo'lsa. Speaking bo'ladigan bo'lsa, tanish bilishingizni toping. O'sha odam bilan o'zingizdan bir pog'ona, bir urvin tepa odamni toping. O'sha odamlar bilan gaplashing. U odamlar haqiqatan ham siz bilan iloji bo'lsa gaplasha oling shu narsani. Chet elda misol uchun do'st orttirishimiz mumkin. Marhamat, gaplashsangiz bo'ladi. Bu iloji bor narsa.
Ya'ni gaplashsangiz bo'ladi. Uyda ham tayyorlanish, o'zingiz uchun tayyorlanish iloji bor. Tanishib bilishingizga. Audio qilib, ko'rishmasangiz ham audio qilib jo'natib yuborsangiz bo'ladi. U odamlar qabul qilib, sizni eshitishi mumkin. Telegram hozir juda ham messenjerlar rivojlanib ketgan. Bemalol ishlasangiz bo'ladi. Listening. Bir kunda mana onlayn darslarimizni mana o'tgan webinarimizdan keyin onlayn darslarimizni olib borish jarayonida shunaqa narsaga keldikki, mana ko'pchilik aytishadiki, men kun bo'yi TED Talks eshitaman, men kun bo'yi podcast eshitaman, men kun bo'yi keling narsalar eshitaman, ashula eshitaman, yo kino ko'raman ingliz tilida, lekin oshmayapti. Sizga bir narsani aytaman. Bir kunda bitta TED Talk keling 12 minut, 15-12 daqiqa bo'ladigan bo'lsin. Bu daqiqalar siz uchun agar siz xayolingiz boshqa joyda, quloqingizda TED Talks gapirayotgan bo'lsa, siz buni umuman tushunmaysiz. Endi sizga maslahatim, demak, kunlik progress uchun kunimizni aynan bir qismini belgilashimiz shart bo'ladi. Siz uchun bu narsaga siz o'zingizni kuch topa olishingiz kerak bo'ladi. Bu kuch topganingizdan keyin, misol uchun men soat keling kunduz kuni soat keling soat 6 da men uyga qaytayotgan paytimda keling metroda qaytamanmi uyda yoki keling men yayov qaytishim mumkin, avtobusda qaytishim mumkin, to'g'rimi? Demak, menda baribir naushniklarim bo'ladi. Nimadir eshitasiz baribir o'sha paytda. Eshitgan paytingizda o'sha narsani diqqat bilan eshitib, o'sha narsani tushuning. Men aytayotganim diqqat va tushunish. Ko'p eshitish demayapman. Diqqat va tushunish. Ya'ni siz o'sha narsani keling yarim soat eshitmang, siz uni 3 daqiqasini eshiting. 3 daqiqadan siz 10 kun davomida ketma-ket shu narsani eshiting. Qanchalik tushunasiz? Siz shuni o'zingizda qilib ko'ring va gapimni agar isboti kerak bo'lsa, o'zingiz ha degan javobni o'zingizga berasiz. Ya'ni bu paytda sizda o'rganish boshlanadi o'sha narsaga. Lekin muayyan bir payt ichida. 3 daqiqa. Keling 3 daqiqa. Shunchalik xohishingiz ko'payib ketadigan bo'lsa, joyi keladi. Mana ilohim hammaga nasib qilsin bu narsa. Demak, ko'paytirib ketsa bo'ladi. Mana bir kunlik mana o'zimmi? Mana endi o'quvchilarimdan iltimos qilamiz, ko'pchiligimiz anaqa qilamiz, lekin o'zimda bir kunlik normam, bir kunlik men uchun norma 1 soat. Ya'ni 1 soat men audio kitob eshitaman. Men audio kitoblarni eshitaman. Dunyodagi biznesmenlarni asosan ular audio kitoblari mavjud. Audio kitoblarni men o'tirib diqqat bilan eshitaman. Bir necha joyda to'xtayman. Chunki ularni siz har bir daqiqasini tushuning, har bir sekundigacha siz o'shani tushuna olishingiz kerak. Toki tushunmasangiz keyingisiga o'tish kerak emas. Hamda read. Listening qanaqa bo'lsa, ya'ni diqqat bilan bo'lsa, ya'ni konsentratsiya bo'lish kerak shunda. Siz muayyan bitta narsaga fokus qo'ydingizmi, o'sha narsa. Chetdagi hech narsa bizga kerak emas. Readingda ham xuddi shunaqa. Men endi ko'proq reading o'qiydiganim, misol uchun, men sizga bitta chiroyli fakt aytishim mumkin bo'ladi. Mana bugundan boshlab shu BBC News degan kichkina prilojeniya bor, ya'ni o'sha ilova bor, o'zbek tilida aytganda BBC News qizil rangda. Xohlagan artiklni siz ikkitasini bir kunda o'qing. Soat qaysidir vaqt, aynan vaqtni belgilang. Mana men shu soat, keling soat 8 da uyga kirishim bilan men ikkita statya o'qiyman. Bitta statya, demak, o'zi bitta artikl yoki bitta maqola 500 ta o'rtacha so'zdan iborat. O'rtacha 500 ta so'z. Ya'ni siz agar ikkitasini tushunib o'qiydigan bo'lsangiz, bu 1000 ta so'z bo'ladi. Ya'ni siz bir kunda ingliz tilida 1000 ta so'z o'qiysiz. Bu narsani agar biz bir oyga tatbiq qiladigan bo'lsak, 30 ming ta. Agar bu narsani biz bir yilga tatbiq qiladigan bo'lsak, 360 ming ta. Ya'ni siz bir yil davomida 360 ming ta ingliz tilida so'zni o'qigan bo'lasiz. Faqatgina kuniga 2 tadan o'qigan paytingizda. 2 tadan o'qisangiz bir kunda. Endi bu narsani keling 3 taga o'zgartiramiz. Bir oydan keyin buni 4 taga o'zgartiramiz. Bir oydan keyin yoki yana 2 oy, 3 oydan keyin 5 taga o'zgartiramiz. Qarabsizki, siz bemalol bir oyda yo deganda 400 ming ta ingliz tilida so'z o'qiysiz. 400 ming ta. Bu so'zlarni bir kunda 2 ta artikl o'qigansiz, 2 ta maqola o'qigansiz, 2 ta ideya bo'ladi. Bunaqa ideyalardan siz 2 ta, 2 tadan bo'lsa, bir oyda siz 60 ta ideya olasiz.
60 ta ideya keling siz IELTS'ga tayyorlanasiz. 4 oy davomida. 4 oy davomida IELTS'ga tayyorlaning. Bu endi biz uchun minimal hisoblanadi. 4 oy davomida siz mana bir kunimiz bizada bir oyimizda bizada 60 ta ekan. Bir paytda o'zida siz o'shani 1 yilga ko'paytiring. Keling, 4 oyga ko'paytiring. 4 oyga ko'paytiradigan bo'lsangiz 240 xil idea bo'ladi. 240 ta. Sizda haqiqatan ham bank bo'lmaydi u narsa. U katta xranilishi bo'ladi u narsa. Ya'ni ideyalaringiz o'zingizdan o'zingiz dunyo qarashingiz kengayadi. Bu dunyo qarash kengayganda bu nafaqat ayonsiz uchun ishlata olasiz, ishlata olasiz. O'zingizni ish o'rningizda ham ishlata olasiz buni. Kunlikda oshna og'ayningiz atrofida o'tirganingizda yoki ishxonada o'tirganingizda ham bir og'iz og'izlikdan gap chiqqanda ham intellektual holatdagi gap chiqadi. Aql bilan gapirilgan gap chiqadi. Dunyo qarashi keng bo'lgan odamlarni og'zidan gap chiqqanda xuddi shunaqa sizda ham chiqadi. Demak, endi practice and feedback degan joyini ko'ramiz. Demak, practice and feedback deyilganda men buni ikki turga, ikkita yo'nalishga bo'ldim. Demak, birinchisida full test. Full test deyilganda e'tibor bergan bo'lsangiz, start to finish the test. To do undistracted test under exam conditions. Ya'ni bu degani siz testni boshladingizmi, boshlash uchun jur'at bilan o'tirdingizmi, oxirigacha bajaring. Reading qilib, turib bir aylanib kelib, keyin o'tirib listening qilib, yoki keyin undan keyin writing qilib. Demak, qanaqa holatda bo'ladi? Avval listening, keyin reading va undan keyin writing. Bir marta boshladingizmi, chalg'imang. Undistracted degan so'z ham xuddi shuni o'zida bo'ladi. Under exam conditions. Under exam conditions deyilganda iloji bo'lsa bitta xonaga kirib, o'sha xonada siz o'sha yerda o'tirib, hech kim chalg'itmaydigan paytni tanlab, o'sha paytda test qilganingiz ma'qul bo'ladi. Undan keyin vaqt belgilang. Vaqt belgilagan paytda vaqt bilan siz, demak, halol ishlashingiz kerak bo'ladi. Aynan 1 soatda tugatdimi? 1 soatda to'xtating. Va undan tashqari, testlarni tekshirayotgan paytingizda ham bitta misol uchun bir harf bitta harfingiz qolib ketdimi? Demak, bu narsa xatoga yo'l qo'ydingizmi? Demak, o'zingiz bilan siz iloji bo'lsa halol ishlang. O'zingizni o'zingiz aldamang. Endi speaking bo'ladigan bo'lsa, aynan speaking qismi uchun get somebody to feed the questions. Record your answer and have somebody to give a feedback. Demak, iloji bo'lsa tanish bilishingiz bo'lishi mumkin, qanaqadir o'qituvchi bo'lishi mumkin, o'sha odam bilan tanishgan holda o'sha odam bilan o'sha odamdan iltimos qilishingiz mumkin. Yoki u odam o'sha feed test questions deganda sizga o'sha savollarni berib turishi kerak. O'shandagina test exam conditions bo'lishi mumkin. Ya'ni o'shandagina siz agar javoblarni telefonga yoki o'sha messengerda messenger orqali jo'natadigan audio zapis orqali yozib olib jo'natadigan bo'ladigan bo'lsangiz, demak bunaqa holatda tekshiradigan odam topishga harakat qiling. O'shandagina sizda progress bo'ladi. Faqatgina praktika, praktika, praktika degan narsa noto'g'ri. Ya'ni bu qanaqa praktikaki qachonki siz o'z xatolaringiz ustida ishlamasangiz, siz o'zingizni kuchli va kuchsiz tomonlaringizni topa olmasangiz. Ya'ni o'zingiz haqingizda siz o'zingiz bilmaysiz. Bu noto'g'ri narsa hisoblanadi. Demak, praktika va feedback ikkalasi, demak, bir-biri bilan chambarchas bog'liq narsa ekan. Endi e'tibor bergan bo'lsangiz, demak, aytdim. Prepare mentally. Do daily exercise. Ya'ni siz asosan mana shunaqa bir tendensiya borki, siz kuningizni har bir qismini Pomodoro degan texnika bor. Ya'ni bu buyuk dunyodagi o'sha bugungi kundagi uspeshni, ya'ni ancha dolzarb hisoblanib qolgan, ancha bir ko'zga ko'rinib qolgan biznesmenlarni asosiy bir texnikasi hisoblanadi. Pomodoro texnikasi bu har bitta task uchun siz alohida-alohida vaqt belgilab qo'yishingiz. Bir kunda 8 soat uxlaydigan bo'lsangiz, 24 soatdan sizda 16 soat vaqt qoladi. 16 soatdan bir kunda agar 4 soatingizni siz ingliz tilini shu IELTS o'qish uchun bag'ishlaydigan bo'lsangiz, demak sizda progress boshqalarga nisbatan ancha yuqori bo'ladi. Ya'ni tayyorlanish uchun 10 daqiqa, 15 daqiqa, mana keldim mana uyda yoki offline darslarga kelib, undan keyin uyga borib 5 daqiqa ichida mana uyga vazifamni qilib bo'ldim deb boshqa ishlar bilan shug'ullanadigan odamlar uchun odamlarga qaraganda sizda ancha oldin ancha yuqori progress bo'ladi. Va o'sha do daily exercise deganda ham baland tarbiyani esingizdan chiqarmang. Chalg'ishga harakat qiling. Faqatgina bitta narsada o'qish bilan siz o'zingizni bog'lab qo'yishga haqqingiz yo'q, to'g'risi. Keyingisi focus on
and track your daily goals. Endi kunlik o'sha men boya aytdim, kunlik progressimiz. Mana misol uchun bugun keling siz bugunning o'zida qildingizmi? Bugun shu narsani biz bir-birimizga tavsiya berdikmi? Men sizga bu yoqdan tavsiya oldingizmi? Ertadan boshlab siz o'zingizni ekzamen qilishni bilishingiz kerak bo'ladi. Siz o'zingizni ekzamen qilishingiz kerak bo'ladi. Ya'ni men bugun nima qildim? Men bugun statya o'qidimmi? Yo'q, o'qimadim. Nimaga o'qimadim? Nima sababdan? Vaqtim bo'lmadi. Bu bahona. Demak, baholarni yig'ishtiramiz-da, muayyan bir kunimizni vaqtini hech bo'lmaganda 3 daqiqa listeningni tushunib va eshitamiz. Hammasini konsentratsiya orqali keltirib berishimiz kerak bo'ladi. Demak, listening 3 daqiqa eng kamida eshitamiz va 2 dona bizga o'sha artikl o'qishimiz kerak bo'ladi. Shu narsani qildikmi? Agar shu narsada ha bo'ladigan bo'lsa, demak, bugunimizda bizda mundoq galochka qo'ysak bo'ladi. Keyingi kunimiz haqida niyat qilsak bo'ladi. Chunki ko'rgan bo'lsanglar, shunaqa bir multfilmdan haqiqatan ham, hattoki multfilmda yosh bolalar uchun ham daje shu narsada odam motivatsiya berishdi. Misol uchun future is not promised deyilgan. Mana chunki o'tgan kuningiz your past is history. Siz o'tgan kuningiz mana o'tgan vaqtimiz tarixda qolib ketdi. Bizani kelajagimiz your future is mystery deydi. Biz bilmaymiz. Noma'lum narsa, mavhum narsa hisoblanadi. But your present is today. Today is your present. Ya'ni present degan so'z hozir degani va undan tashqari yana bitta ko'rinishi bor. Ya'ni bu sizda o'sha sovg'a degani. Bu podarok. Ya'ni bugungi kuningiz, yashab turgan kuningiz siz uchun sovg'a hisoblanadi. Bu sovg'adan siz unumli foydalanishingiz kerak. Bu sovg'a uchun siz xizmat qildingiz. Ya'ni bu xizmat qildingiz nima degani? Bu sovg'aga siz erishganingiz bu ertalab tongda ko'zingizni ochib nafas olib quyosh ko'rganingiz degani. Quyosh ko'rganingiz bu siz uchun sovg'a hisoblanadi. Va o'sha kunni botishi, o'sha quyoshni botishi va o'sha kunni butun unumli o'tkazib, shukrona bilan tugatishingiz bu sizga haqiqatan yana sizning qo'lingizdagi narsa hisoblanadi. Endi ertangi kunimiz uchun biz faqatgina niyat qilib qolamiz. Faqatgina niyat qilamiz bo'ldi. Chunki bu ertangi kunimiz our future is not promised. Hech kim bizga bu narsani ertaga uyg'onadi deb garantiya berilmagan. O'shaning uchun bugungi kunimizdan unumli foydalanishga harakat qilaylik. Keyingisida eat, relax, sleep properly. Kech payt soat 12 da dars boshlab, sahargacha qilish kerak emas. Yoki kunduz kuni dars qilib, kechalari bilan qanaqadir video o'yinlar o'ynab, yoki misol uchun Telegramlarda, Messengerlarda o'tirish, yoki YouTubelarda qanaqadir filmlar ko'rib, misol uchun aytmoqchi bo'lganim, endi men nima deyman? Uxlaydigan paytda odam dam olishi kerak. Yiyiladigan paytda, ovqat yiyiladigan paytda o'zining rejimi bo'lishi kerak. Siz hattoki o'sha IELTS uchun strategiyaga egamisiz? Strategiya qanaqa qilib qurishni, qanaqa texnikasini o'rgan, hozir men bilan o'rganyapsizmi? Sizni ovqatlanishingizda hattoki strategiyangiz bo'lishi kerak. O'sha narsaga e'tibor beringlar iltimos. Keyingisida and relax, dam olishni ham o'rganishingiz kerak. Dam olish deganda toqqa chiqib ketish emas. Dam olish deganda o'sha paytida dam olib break berib, misol uchun ikkita praktika qilishingiz kerakmi? Birinchi praktika bilan ikkinchi praktikaning orasida yarim soat yoki bir soat dam oling. O'zingizni chalg'iting va keyingi praktikangizga o'tsangiz bo'ladi. Turn on English brain. Demak, biz muayyan bir davr davomida ingliz tilini o'rganamiz. Ingliz tilini o'rganganimizdan keyin qaysidir bir darajaga yetganimizdan keyin majburiyatlarimizdan kelib chiqqan holda biz IELTS o'rganishimiz kerak bo'ladi. IELTS o'rganishni boshlaganimizda, demak, biz nima qilamiz? O'shani fikri xayolimiz o'shanga bog'lanishi kerak. O'shan bilan yashashni bilishimiz kerak. 6 oy davomida yashaymizmi? 6 oy siz o'sha ingliz tili miyasini yoqing. Hamma narsani boshlang. Hattoki o'y xayollaringiz ham iloji bo'lsa ingliz tilida bo'lsa, xudo xolasa zo'r progressga erishasiz. Bu bilimni qadriga yeta olgan odamligini bu narsani qila oladi. Siz mana hozir men bilan 146 ta odam o'tiribdimi? Hozir shuncha odam bilimni qadriga yetgan odamlar hozir men bilan turishibdi. Men bilan yelkama-yelka turib, meni eshitib turishibdi. Demak, undan keyingisi esa be confident and never lose it. Demak, confidence degan narsa bor, ha? Ya'ni bizda o'zimizda haqiqatan o'zingizda bir
g'urur de bu narsani o'zi confident degani man shu narsaga aminman aniqlilik уже haqiqatdan ham man shu ishni qilaman degan odam ya'ni man confidentman degan odam confidence ya'ni bu narsa siz hech qachon odam bu narsa bilan tug'ilmaydi aniqlilik bilan mana man mana shu narsani man shunaqa xarakter bilan odam tug'ilmaydi yoki bunaqa xarakterni siz bozordan sotib ololmaysiz yoki sizga keling biror bu kim sizga bundoq sovg'a qilib berolmaydi soat emaski misol uchun sizga sovg'a qilishsa yo'q uni taqib ololmaysiz kiyib ololmaysiz yutib yuborsangiz misol uchun uni anaqa emas bu demak hayotiy praktikalarimiz orqali olgan bilimlarimiz orqali bizda confidence paydo bo'ladi o'zingizni qilayotgan ishingizda IELTS o'rganyapsizmi o'rganing shunaqa bir kichkina bir hajviyaviy narsa bor edi so'rashadi так да или нет ha yoki yo'q desa qaysi birini tanlaysiz sizga variant beramiz demak да или нет ruschasida endi u narsa ha yoki yo'q desa yokini tanlaydi sizda shu narsa bo'lmasin sizda bu narsa bo'lishga haqqingiz yo'q sizda ha yo'q bo'lishi kerak yo'q bo'ladigan bo'lsa siz men bilan bu yerda hozir ko'rishmagan bo'lardingiz ha bo'ladigan bo'lsa hozirgi davrimizgacha o'rgangan narsalarimizni qadriga yeting bu narsalarimiz nasib qilsa bizani farzandlarimizga jiyanlarimizga yaqin og'ayni qarindoshlarimiz bizga ishongan odamlarimiz uchun kichkina bo'lsa ham bir joy kelganda yordam bo'ladigan bo'lsa bu sizga ham savob bo'ladi ham o'zingizni ko'paytirishingiz uchun o'zingizni bilimingizni oshirish uchun kerak bo'ladi e'tibor bergan bo'lsangiz shunaqa bir xalqda gap bor toki bo'lishni o'rganmasangiz ko'paytira olmaysiz misol uchun mana o'zimiz bilimimizni agar biza kichkina bir keling bir kub masalasida oladigan bo'lsak ham bir kichkina mana bunaqa predmet ko'rinishida oladigan bo'lsak toki o'shani siz bo'lishni o'rganmasangiz ko'paymaydi misol uchun islomda ham xuddi shunaqa narsa bor toki siz cho'mchagingizdagi 100 so'mingizni agar muayyan bir qismini sadaqa qilmasangiz o'sha narsa hayotda ko'paymaydi sadaqa qilmasangiz sadaqa degani o'sha pulingizni bir qismini bo'lib bundoq berib qo'ymasangiz endi biz buni bilim masalasida oladigan bo'lsangiz siz bilimingiz mavjud o'shani ozgina bilsangiz ham qancha bilgan qanchasini Alloh yuqtirgan bo'lsa o'shanchasini bo'lishni o'rganing birov bilan ulashishni o'rganing ulashgandagina ko'payadi bu narsaga men 100% aminman bu narsa manda ham bo'lib o'tgan narsa o'ylaymanki barcha o'sha o'qituvchilarni barchasida bo'lgan holat hisoblanadi xo'p common mistakes of IELTS takers asosan IELTS olganlarimizda demak IELTS oladiganlarimiz kandidatlarimizda muayyan bir muammolarga duch kelishadi qanaqadir bir aytamiz xatoliklarga duch kelishadi xatoliklarni yo'l qo'ygan bo'lishadi kirib chiqib nimaga ballimda pastlik chiqdi demak o'shalarni muammolarini hozir qarab chiqamiz demak not reading the question properly demak asosan savollarni uncha tushunib o'qishmaydi afsuski tushunib o'qishmaydi shuni yana bir afsus hisoblanadi xo'p changing the subject in the writing module asosan task 2 da writing task 2 da ya'ni o'sha essay insho yozayotgan paytlarida ko'pchiligimizda bu narsa nima desam ekan bu narsada ular topikdan chiqib ketib qolishadi yoki shu muayyan berilgan vazifani noto'g'ri bajarib qo'yishadi yoki umuman boshqa yo'lga ketib qolishadi demak trackda qolish kerak you should be on track on track degan narsa bor xo'p incorrect words pronunciation or spelling mistakes speaking da asosan biza aksent o'rgangan o'quvchilarimiz bo'lishi mumkin man aksent o'rganaman lekin pronunciation bilan ya'ni clarity bilan pronunciation bilan aksentni ozgina farqi bor chunki pronunciation bu to'g'ri talaffuz aksent bo'lsa bu muayyan bir sheva bizani tilimizda aytganda bu narsa sheva hisoblanadi endi bundan keyin bo'lsa ularda spelling mistakes ya'ni javob yozayotgan paytlarida ularda nima qilishadi spelling mistakes ya'ni shoshib qolishadi readingda ham listeningda ham answer sheetlarga noto'g'ri javoblarni yozib qo'yishadi to'g'ri yozishgan javoblarni to'g'ri topishadi lekin kichkina bitta xatolik qilishadi keyingisida repeating the question that was asked when answering in the speaking test judayam ko'pchilikda uchraydigan xato where do you live misol uchun are there any historical places in your country there are a lot of historical places in my country shunaqa javob berishadi nimaga albatta bu narsalarni o'qish kerak bu narsalarni o'zini muayyan bitta strategiyalari bor o'zini bitta qismlari bor
bularni ketma-ketliklari mavjud, o'zini qonun-qoidalari bor. Buni barcha o'sha ALS instruktorlar bu narsadan o'tishgan va bu narsalarni sizga taqdim etisha oladi. Shu borada bizga ham. Xo'p, leaving blank answers. Demak, keyingisida demak yozilib aytiladi. Leaving blank answers. Demak, javoblarni yozganimizdan keyin mana bu narsa bizning ham o'quvchilarimizda uchraydi. To'g'risi mana o'zim o'quvchilarimdan uchragan. Listening yozayotgan paytida mana keling 8-inchi savolga javobni o'tkazib yubordi. Eshita olmay qoldi. Undan keyin ko'pchilikda panika boshlandi. Voy, endi 9-ni nima qilaman? Endi 10-ni nima qilaman? Mana ikkita iltimos, o'rtoqlar, kandidatlar. Demak, men sizlarni kandidat deyapman. Sizlar o'quvchi emassizlar. Sizlar IELTS kandidatsizlar, xudo xolisa. Kandidat degani 5 degan shu IELTS hidi kelib turgan joydasizlar degani. Xudo xolisa o'zingizlarni xohlagan ballingizni nasib qilsa olasizlar. Hammanglar ilohimki olinglar. O'shandagina siz iltimos 8 da o'tkazib yubordingizmi? Keyingi 9-inchiga o'tib 10-inchini ishlang. Panika qilmang. Qo'rquv. Nimaga qo'rqamiz? Nimaga xato qilishdan qo'rqamiz? Qo'rqmasligimiz kerak. Xato qilishdan qo'rqish bu eng xatoning eng kattasi hisoblanadi. Qo'rquv har doim hammani sindiradi. 8-inchisi bo'ldimi? 9-inchisiga o'ting va 10-inchisiga o'ting. 8-inchisini o'tkazib yuborganingiz sizga 9-inchi va 10-inchi va undan keyingi javoblaringizga xalal qilmasin. Bitta 8 deb qolgan 30 ta savolga, 31 ta savolga siz noto'g'ri javob berib yuborsangiz, xudo ko'rsatmasin. Bu yaxshiligi olib kelmaydi. O'shaning uchun xato qilishdan qo'rqmaymiz. Joyini, misol uchun leaving blank bo'ldimi? Mayli, o'tkazib yubordingizmi? Endi o'sha tiga siz bo'sh joy tashlab ketmaysiz. Nima yozasiz? Unda, demak, o'zingizga taxminingizni yozib qo'yar ekansiz. Primerni eshitdingiz-ku baribir, to'g'rimi? Haqiqatan ham eshitildi u narsa. Bu narsa eshitilgandan keyin, demak, bu haqiqatan bo'lishi kerak. Qaysidir taxmin bo'lsa ham yozilish shart. Aimless practice without any feedback provided. Mana boya aytganimdek, o'quvchilar kelishadi. Men uyda praktika qildim, mana men 50 ta test ishladim, lekin hech qanaqa progress yo'q. Nimaga? Nimaga progress yo'q? Chunki feedback olinmagan. O'quvchi mana asosan mana nafaqat IELTS olishda, balki hayotda o'zida ham bizga o'zimizga to'g'risini men hali ozgina pastroqda bu narsani yana bir marta keltirib o'taman. O'zimizga konkurent bo'lishimiz kerak. Birov qilgan ishini mana misol uchun birov keling 8 ball IELTS oldi. Biz undan nima qilishimiz kerak? Xursand bo'lishimiz kerak. Ya'ni bizda yo'q xususiyat, chunki biz hali agar IELTSdan 8 ball ola olmagan bo'lsak, keling biz 7 ball yoki 7.5 ball oldik, ha? Bizani gapimiz qanaqa bo'lish kerak? U odamni o'sha sizda yo'q xususiyatlarni ko'ra oladigan odam bo'lishimiz kerak. Endi bu narsa bo'lsa, bu nima edi? Bu o'zimizga o'zimiz konkurentmiz. U odamni o'zingizga konkurent qilmang. Sizni kuchli taraflaringizni u odam ko'rsa ko'rmasa bizga farq yo'q, lekin u odamning kuchli taraflarini biz ko'ra olishimiz kerak va o'zimizni kuchsiz taraflarimizni ko'ra olishimiz kerak, tan ola olishimiz kerak. Har bitta odamda kuchsiz taraf bo'ladi, har bitta odamda kuchli tarafi bo'ladi. Mana men agar IELTS masalasida IELTS misolida keltiradigan bo'lsam, misol uchun bor o'quvchilarimiz listeningdan 40 ta ishlab qo'yishadi. Lekin afsuski nimagadir readingda juda ham past ishlashadi. Readingdan, listeningdan, writingdan yaxshi yozgan o'quvchilarim bor. O'zimni o'quvchim bor, sizlarni aytmayman. Speakingda nimagadir to'xtab qolardilar. Demak, har bitta odamning o'zining minus taraflari bor, kuchsiz taraflari bor. O'sha kuchsiz taraflarga o'zimiz e'tibor berishimiz kerak. O'zimizning kuchsiz taraflarimizni avval topa olib, keyin uni bizga, demak, rivojlantirishni boshlashimiz kerak. Kuchli taraflarimizni tushib ketmasligi uchun uni qo'llab turishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni bitta gap bilan aytganda, biza muayyan praktikani boshlaymizmi, xatolarimiz ustida ishlay olib, xatolarimizni ko'ra olishimiz kerak. Bu hayotda ham bu narsa hammada bo'lishi shart. Xatolaringizni ko'ra olsangiz, o'zingizni minus tomonlaringizni ko'ra olsangiz, siz yaxshi odamsiz. Chunki siz minus tomonlaringizni ko'ra olib, o'shanga plus qilishga intilayotgan odam bo'lasiz. Juda ham yaxshi. Va juda ham ko'p savollar berishadi. Mana mana shu savollarni men faqatgina 4 tasini ilindim. Yozyapdim. Demak, tanish bilishlarimizda bor bu narsa. O'quvchilar kelishadi, misol uchun, offlayn darslarimizga mana Toshkent shahrida Sevzor filialida men Target o'quv markazida dars beraman. Demak, o'sha joyda juda ham ko'pchilik kelishadi offlayn darslarimizga yoki onlayn darslarimizdan birinchi marta Meet and Greet degan joyni hali ko'rsatib beraman sizga.
Üçüncü ay kelgandan keyin ham eng zo'r savollarni berishim shu to'rtta to'rt xilini men sizga ilindim. Qarang, mana bunaqa deyishadi. Can I prepare to my to IELTS myself or with a tutor? Xo'p, ya'ni men o'zim tayyorlansam, self study qilsam bo'ladimi yoki o'qituvchi olib ishlaymi u bilan? Bu sizning xohishingiz. Bu sizning xohishingiz. Men yana pastroq ozgina shu narsa haqida gapirib o'taman. Hech qanaqa muayyan qoida yo'q siz uchun. Endi men sizga o'sha advantage taraflarini aytishim mumkin bo'ladi. Mana misol uchun agar self study qiladigan bo'lsangiz, self studyda misol receptive skill uchun, ya'ni reading va listening uchun sizda bemalol shu narsaga sharoit bo'ladi. Lekin mana tavsiyam writing bilan speaking qismida ham siz endi iloji boricha birovga tekshirtirishingiz kerak bo'ladi. Sizni progressingizni ko'rish maqsadida, sizni xatolaringizni topib beradigan, ya'ni sizdan shu bir pog'ona tepada bo'lsa ham, demak, odam bo'lishi kerak. O'sha odam sizgagina feedback bera oladi. Speakingda ham, writingda ham. Endi bugungi kunda texnologiya rivojlanib ketyapti. Endi darslarimiz ham endi bizda xuddi shu payt, xuddi shu yo'sinda bizda ham, demak, reading skill'lar uchun, listening'lar uchun individual materiallar tayyorlaymiz. Individual misol uchun progressga olib boradigan steplarni, ya'ni ketma-ketlarni tayyorlaganmiz. Shunaqa programmalarni, shunaqa programmalarni taqdim qilamiz misol uchun. Mana reklamalarda ko'rgan bo'lsangizlar, misol 4 oyda olsa bo'ladi, 5 oyda olsa bo'ladi, 6 oyda olsa bo'ladi degan narsalarni biz bekorga chiqarganimiz yo'q. Bu narsalar haqiqatdan ham testdan o'tdi. Mana o'tgan webinarimda ham men barchaga o'zimiz study planimni ko'rsatdim. Demak, hamma nechta darsingiz, qaysi dars, qachon bo'lishi haqida kerak bo'lsa, misol uchun men sizga o'sha sanalari bilan ham aytishim mumkin bo'ladi. Dars boshlanish vaqtini aniq bo'ladigan bo'lsa, sanalarigacha o'sha sanada qaysi dars bo'lishi, menimcha muayyan vaqtdan keyin qaysi uravingda bo'lishingiz, qachon test olinishi, unda qanaqa bo'lish, hammasini men sizga, demak, tuzilgan haqiqiy plan orqali aytib berishim mumkin bo'ladi. Ikkinchisida, how can I improve my skills? Juda ham zo'r savol bersangiz, qanaqa qilib mashqlarimni ko'paytirsam bo'ladi? Mana misol uchun mana writing qanaqa ko'paytirsam bo'ladi? Ideyangiz bo'lishi kerak. Ideyangiz bitta narsaga borib taqaladi. Hammasi borib bir narsaga taqaladi, o'qishga taqaladi. O'sha o'qiydigan kunlik materiallaringiz, kunlik progressingiz, eshitadigan kunlik progressingiz yoki misol uchun o'sha keling siz writingda zo'r bo'lmoqchimisiz? Пожалуйста, writingda zo'r bo'lish niyatingiz bo'ladigan bo'lsa, o'sha artikllarni o'qidingiz. Misol uchun bitta statya o'qidingiz bir kunda. O'shanga o'zingizning fikringizni, lichni o'zingizning fikringizni bildiring. O'sha bildirgan fikringizni olib, qaysidir tutorga bering, o'sha odam tekshirib bersin shu narsani. Siz o'zingizdan idea bank yaratyapsizmi? O'sha idea bank nisbatan o'zingiz uchun personal opinion olib qoling. U sizning fikringiz bo'ladi. Chunki IELTSda, misol uchun writingda siz task 2 yozayotganda, bitta javobingiz tekshirilmaydi. Javob bizmas, itda qanaqa response bo'lgan. Qanchalik coherence bor, cohesion bor, grammar, misol uchun resource, grammar range yoki accuracy qanchalik bo'lgan. Ularni hammasi tekshiriladi, faqatgina ideyadan tashqari. Off topic bo'lib ketmasligi kerak. Misol uchun qanaqadir example berasa, beravering, marhamat. O'sha ideyangizdan, o'zingiz experience'ingizdan kelib chiqqan holda shunchalik natural bo'ladi. Speakingda bemalol gapirsangiz bo'ladi. Bu aniq narsa. Siz undan uyalishingiz ham kerak emas. O'qidingiz, o'tiring, samri yozib tashlang. O'zingizni fikringizni bildiring. Yoki o'sha fikrni o'qiganingizdan keyin, meni fikrim mamnaqa mamnaqa. Men o'ylaymanki, mamnaqa bo'lish kerak. O'sha narsani yozib oling, jo'nating bu tanish bilishingizga. Qaysidir tutor bilan, qaysidir instruktor bilan ishlayotgan bo'lsangiz, misol uchun, IELTS tutor bilan ishlayotgan bo'lsangiz, пожалуйста, jo'nating o'sha narsa. Faqatgina u sizni progressga olib boradi. Orqaga hech qachon tortmaydi. Bu aniq narsa. Is the band score necessary of your tutor to study with? Endi bu narsada hammaning fikri xil xil. Men bu narsani so'raganimda ham, misol uchun aytishadi, muhim, bir xil ayrim aytadi muhim, ayrim aytadi muhim emas. Men bilgan bir ikkita IELTS tutorlarimni bilaman, o'zini IELTS band score 6.5, bolalarni 7 ga tayyorlaydi. Menda bu narsa fenomenal, haqiqatdan ham hayron qoladi odam. Misol uchun. Mana o'zimning fikrim, eng asosiysi bu o'sha strukturani o'quvchidan ko'ra yaxshiroq bilib va o'shani o'quvchiga 100% yetkazib berish muhim deb o'ylayman.
Çünkü bize mesela üçün ders keki genzden ki kelin siz offline derste ki keledi gamba siz ya ki kelin online derste ki keledi gamba siz. Siz kreşiz bilen ben her konu sizi kitabı izi birinci bittiğe ya ki üyge vazife izge mene sertifikatımı tam aşaklaşke bir yeri var mıyım ben değil. Şuna hanası var. Ya ki sertifikatımı üstüge resmim gibi ben bu no, bu nesle yan atrafı ki çizir bir ki ramkala çizişki ben sizge bir yeri var mıyım. Ben sizge kullik materyal veremem, kullik progresizi o yüzge kursatı verem. Misal uçan. Ben kullik met, bu nesle metod var. Yani metodu organı alış gerek. O narsani yetkazib bera olish kerak. Joy kelada misol uchun bitta mavzuni agar oddiygina grammatik mavzuni 8 ball IELTS bor yoki 7.5 ball IELTS bor kelishadi misol uchun o'quv markazimizga. Yetkazib berish olmaydi. Bitta odamga yetkazib berish, tushuntirib berish bu mushkul narsa hisoblanadi. Mana hozir biz bilan agar o'qituvchilarimiz o'tirishgan bo'lsa, bular ham mana maktablarda dars berishadi. Keling mana misol uchun ingliz tilidan bitta apple degan so'zni apple demasdan, misol uchun apple deb o'rgatishsa, keling, bularda ham demak Belki kaysdır adamdadır. IELTS band score yok. Değil mi? Ulanı bize işten hayda varışımız gereği böyle mi? Siz de mümkün mü? Siz işleriniz mümkün mü? Siz de. Bunu ne kadar dikeyim? Bunu hakkı barışadı. Bu soru için doğru mu? Lekin, şimdi ikinci taraftan karagende oktu uçunu uzun uçsuz da kullik progresi buluşu hem şart hesablayayım. Hesablı buluyayım. Bu bana en ilginç ne uzun fikrim. Yani oktu uçunu uzun da hem kullik progresi buluşu gereği. O'qituvchi o'quvchidan bir qadam har doim oldinda bo'lishi kerak. Eng kamida bir qadam oldinda bo'lishi kerak. O'quvchi bergan savolga o'qituvchi har doim javob topa olishi kerak. Yo'q, men sizga keyingi darsda men sizga shunga javob beraman degan narsa umuman bo'lmasligi kerak. Ya'ni bu narsa bu falokat, noto'g'ri narsa hisoblanadi. Keyingisida IDP yoki British Council. Minimum maqta berilgan savollardan yana bittasi, agar bugun bu kimda agar mana shu savollar bo'ladigan bo'lsa, iltimos mana shu savolingizga yagona javob berishi mumkin bo'ladi. Bu javoblarning yagona varianti men sizga aytaman. Ikkalasi bir xil. O'sha Cambridge'dan shu ESOL examination degan korporatsiyadan bu narsa keladi, IDP'ga ham shu narsa beriladi, British Council'ga ham shu narsa beriladi, hech qanaqa o'zgarish bo'lmaydi. Ko'pchilik aytadi, mana speakingdan mamnun odam kelibdi, speakingdan mamnun odam kelibdi. Xo'p, nima qildi? Kiring, testingizni bajaring. O'zingiz zaslujit qilgan, ya'ni o'zingiz o'sha o'xshatgan shu ballingizni siz oling o'shani. O'shandagina o'sha progress haqida o'yling. Men bu kepti, u mamnaqa qildi, u mamnaqa qildi degan vasvasa gaplarni hammasini yig'ishtiringlar. Siz o'qishga jur'at qildingizmi? Siz o'qishni boshladingizmi? O'qish haqida o'yling, iltimos sizdan. G'ibat gaplarni o'zini bilgan, o'zini tushungan odam qilmaydi. Mamlaka kelgan ekan, bu mamlaka qildi, bu mamlaka bu yomon odam ekan. Bu mamlaka bu not yomon bal qo'yar ekan, pas bal qo'yar ekan. Bo'lmagan narsa. Chunki e'tibor bering, speaking paytida sizda atidan o'sha mana shu yerdagi kirib chiqqan odamlarimiz, testga kirib chiqqan odamlar bo'lsa, iltimos etinglar, mana haqiqatan ham mana bular ham haydishadi. Sizni gapingizni diktofonga yozib oladi. Vaholanki bu diktofondagi audiolar o'sha nafaqat O'zbekistondagi, o'sha chet eldagi, o'sha Cambridge'dagi, o'sha mutaxassislarga jo'natiladi bu narsa. Jo'natilgandan keyin u narsa har doim u real holatda uni har birini baholaydi. U bitta odamni gapi baho bilan tugab qolmaydi. U o'rtada bo'ladi bu narsa. Demak, aytmoqchi bo'lganim, baholash faqat O'zbekistonda amalga oshirilmaydi. Iltimos shu narsani bilinglar. IDP yana bir marta qaytaraman. IDP British Council topshirilishi bir xil. Bir xil. Hech qanaqa farqi yo'q. Xo'p. Effective solutions. Endi kichkina yana bitta holatlarga o'tamiz. Bu narsa men hozir men effective solutions deb keltirganim yana bitta eng katta sabablardan biri effective solutions deganda bu nafaqat IELTS'dan kitoblarni o'qidik, ozgina chunki bizda mana mana shu pandemiya davri juda ham ko'p ko'pchiligidir pozitivni kimgadir negativ ta'sir qildi. Mani o'zimga va bizani o'quv markazimizga bu narsa ancha pozitiv holatda ta'sir qildi. Platforma yaratishga erishdik. Undan tashqari yangicha sistema bilan chiqishga erishdik. Shadowing sistemasi bizga kirib keldi. Shadowing sistemasini mukammallashtirdik vaqt davomida va mani o'zim mana mashhidagi hozir bizda ko'rib turgan 8 ta yo'nalish bor. Demak, 8 ta narsaga men ham pandemiya davrida erishdim. Mana o'shalarni men sizga birma-bir keltirib berishim mumkin bo'ladi. Shu narsalarni o'zimda tarbiyalashga men ulgurdim. O'ylaymanki, xudo xolasa, demak,
xuddi shu narsa sizda bo'ladi. Endi harakat qilamiz buni bizda endi baribir IELTS ga bog'lashga, chunki asosiy mavzuimiz IELTS bo'lgani uchun. Demak, bizda e'tibor bergan bo'lsangiz, we train your skin. We train not your all your skills, but your mind. O'quv markazimizga kelsangiz, misol uchun onlayn damsiz, offlayn damsiz, mana men bilan hozir qanaqa gaplashib turibsiz, yoki men bilan qanaqa ko'rishib turibsiz, o'sha holatda ham o'sha kunlik motivatsiyami, deylik, qanaqadir maslahatlami, qanaqa maslahatlar bo'ladigan bo'lsa, biz nafaqat men, zani rahbarimiz, barcha shu yerdagi ishlaydigan odamlar, barchamiz o'sha narsaga sizga qarashamiz. Bu narsa nafaqat faqatgina ya'ni mijoz bilan haligi sotuvchi o'rtasida bo'lmaydi bu narsa. Bu narsa aka-ukagachalik rishtalarini bog'laydigan holatda target o'quv sentrlari shunaqa holatga keladi. Joy keladi, mana biz hazil-huzulli qilamiz. Mana bugunning o'zida mana yana bitta bizani anaqa ish o'qituvchimizni tug'ilgan kunlarini nishonladik. Misol uchun tug'ilgan kunlarni nishonladik, ya'ni o'sha koridorda o'quvchilar bilan, hamma bilan nishonlaymiz. Demak, bu narsa biz uchun faqatgina assalomu alaykum, keldik, darsingizni o'qing, ketdik degan narsa emas. Biz o'sha aka-singil, aka-uka bo'lib qolish niyatida mana shu rishtalarni asosan bog'laymiz. Keyingisi be authentic. Endi bu narsa nima degani? Be authentic degani siz mana o'zingizni endi bundan qaraydigan bo'lsangiz, mana ko'pchiligimiz ota-onamiz bizda shu narsaga finansi, ya'ni moliyaviy tarafdan ota-onalarimiz bizga shu narsaga qarashishadi. Be authentic deganda o'sha narsani biz tegib yetishimiz kerak. Maqsad qo'ydikmi? Maqsadni biz yorib chiqishimiz kerak. O'sha xudo xolasa 7 ball, 8 ball, 9 ball oladigan ayolni niyat qildikmi? O'shanga erishishgacha biz kurashishimiz kerak. Oxirigacha, ortiga qaytishga yo'l yo'q. O'sha misol uchun keling, ko'kragimizni kerib, xudoga shukr men o'sha aytganimni qildim degan joyda mana mana shu gap og'zimizdan xudo xolasa chiqishi uchun biz o'sha narsani tirishib ishlashimiz kerak bo'ladi. Authentic bo'lish ham o'sha narsaga bog'lanib, o'sha narsada sodiq qolish kerak bo'ladi. Mana mana shu narsa degani. Find your passion. Find your passion degani bu bizani qanaqa desam, siz o'zingizni kelajagingiz haqida o'ylashingiz shart emas. Kelajak yaqinda joylashgan. Passion degani bu biz sevib qiladigan ishlarimiz. Bu tekin narsa hisoblanadi. Biz bitta narsani uzoq sevishimiz uchun, bitta narsada, bitta kompaniyada, bitta firmada yoki bitta ishni uzoq sevib qilishimiz uchun biz uni har kun qilishimiz kerak bo'ladi. O'sha boyagi daily progress degan narsa ham o'sha narsa bizni olib boradi. O'shandagina biz o'shani niyatini topamiz. Biz o'shandagina o'shani mag'ziga yeta olamiz. O'shandagina biz o'shani mazasini tota olamiz. Qaysi kim misol uchun bitta firmaga, bitta kompaniyaga kelib, 6 oydan keyin "Yo'q, menga ish yoqmadi. Men nimadir plus tarafim bo'lmayapti, menga yoqmayapti" degan narsa. Yoki mana bitta yoki men bilan yaxshi gaplashmayapti. Nimaga yaxshi gaplashmas ekan? Yaxshi gaplashishadi. Vaqt kerak bu narsani. Har bir kuningizni sevib yashashingiz kerak. Passion bilan yashashingiz kerak. Bu prosta yaxshi ko'rish. You should live with love. Har kunlik kunimiz yaxshi ko'rish bilan o'tishi kerak. Yaxshilikni yaxshi ko'rish. Odamlarga yaxshilik qilish. O'zimizni har bitta qilgan maqsadlarimizni har kun, misol uchun keling, bugunda 10 ta maqsad qo'ygan bo'lsangiz, 10 ta maqsadni oldi, kechki payt uxlashingizdan oldin bittadan galochka bo'lish kerak. U qanaqa maqsad bo'lishidan qat'iy nazar. Endi o'ylaymanki, pozitiv maqsad bu narsa. Take accountability. Mana juda ham bir anaqa bor. Qanaqadir ayb bo'lsa ham birovdan qidirmaylik. Bu narsa o'zimiz uchun. Misol uchun ko'pchilik o'quvchilarimiz bor. IELTSga kirishadi. O'quv paytida keling 8 ballik, 8.5 ballik rezultatlarni ko'rsatishadi praktika paytida. Kirib chiqib 7 ball, 7.5 ball olishadi deb va dunyoni endi uluvchi qorong'i bo'ladi. Ular dunyoga sig'may ketib qolishadi. Ya'ni bunaqa paytda nima qilamiz? Ularga psixologiki ular sinishadi. Nimaga psixologik sinarkanmiz? Yoki vaholanki biz aybni o'zimizdan qidirmaymiz, aybni birovga to'nkab qo'yamiz. Mana sizlar menga, misol uchun uydagilaringiz sizlar menga sharoit qilib bermadinglar, men uyim mana bunaqa bo'ldi, mana bunaqa bo'ldi. Ming bir bahonamiz bor. Ming bir bahonamiz bor. 99 ta narsa bo'lsa, bitta narsa bo'lmasa ham 100 bo'lishiga o'shanga ham biz shukr qilmaymiz. Nimagadir bilmayman. Demak, harakat qilishimiz kerak shu narsaga. Mana keling,
18. asr boshlaridan kichkina bitta joyi bor, man o'shani aytib ketaman, esimga tushib qoldi. 18. asrda Black Death of Child Bed degan shunaqa bitta epidemiyaga o'xshagan narsa tarqaladida. Ya'ni shunaqa holat bo'ladiki, doktor Elwell Wendell Holmes degan odam bo'ladi. Ungacha, ya'ni bu narsa 70% da, ya'ni ayollar ko'zi yorib, ya'ni farzandli bo'lib, farzandni dunyoga keltirib, bir sutka ichida o'lib qolishadi. Bir sutka ichida o'lib qolishadi. Bu narsa 18-asr boshida boshlanadi-da, 18-asr yarmiga kelgandan keyin bu narsa 70%ga chiqadi. Ya'ni 70% ko'zi yorigan ayollar, ya'ni o'sha anaqalarda shifoxonalarda vafot etadi. Hamma hayron, hech kim tushuna olmaydi. Hech qanaqa pandemiya bo'lmayapti misol uchun. Hammadan aniq. Lekin bitta doktor yagona bitta yechimni aytadi. Ya'ni bu odam doktor Oliver Wendell Holmes degan odam. Bu odam o'sha dunyoni farzandni dunyoga keltirayotgan paytida o'sha doktor bo'lib turgan odamlar o'sha jarayonga kirishidan oldin qo'lini yuvmayotgan bo'ladi. O'shanda o'sha doktorim Wendell Holmes o'sha narsani aytadi. Aytadiki, sizlar qo'linglarni yuvmayotganinglar sababi shu deyiladi. Bu doktor ustidan 30 yil kulishadi. 30 yil tasavvur qiling. U odam endi yozgan narsalari bor, qaysidir qanaqadir bildirgan fikrlar bor. 30 yil davomida o'sha odam ustidan kulishadi. Va 1880-yillarga kelib bu narsa fanda aniqlanadi. Va o'sha narsani sterilizovat qilish, ya'ni sterilni narsalarni mana e'tibor bergan bo'lsangiz, shifoxonalarimizga poliklinikaga kiradigan bo'lsangiz, sterilni mashina apparat bo'ladi yoki o'shalarni har bitta shpritslar, skalpel bo'lishidan qat'iy nazar har biri o'sha sterillanadi. Sterillangan bo'ladi. O'shani olibgina keyin shu doktor sizga bir marta siz uchun ishlatadi va uni boshqatdan sterilizatsiyaga berishadi. O'sha narsagina yo'qotadi. Tasavvur qiling, endi bitta dona qo'l yuvishdagi ayb. Agar sizda misol uchun qanaqadir siz kutgan ball bo'lmaydigan bo'lsa, ayb o'zingizdan qidirishga harakat qiling. Balki qaysidir joyda xato qildingiz. Qaysidir joyda o'zingizni eshitmadingiz, Qaysidir joyda siz iroda qilmadingiz shu narsani. Haqiqatan ustida o'tirmadingiz, shuning ustida ishlamadingiz. Balki shundan o'zingizda qanaqadir zarar o'shandan bo'lgan bo'lib qolishi mumkin, o'sha joyni o'qib yuborgan bo'lishi mumkin. Outdoing yourself degani bu ham juda ham bir kuchli narsa. Outdo degani siz mana boy aytganimdek o'zingiz uchun konkurent bo'ling. Men bugun nimani ish qildim? Bugun bajardimmi? Ertaga men bundan ham yaxshiroqini bajarish kuchim yetadimi? Albatta kuchim yetadi degan javob bo'lishi shart. Simon Sinek degan odam bor. Simon Sinek degan odam juda ham optimist hisoblanadi. Uni kitoblarini men haligacha o'qiyman. Simon Sinek degan odam asosan motivatsiya gaplari yoki o'sha biznes strukturalarini yuritishdagi yoki biznes planningdagi, biznes marketingdagi hamma asosiy narsalarni men o'shandan olishga harakat qilaman, chunki men o'sha odamni topganman, o'sha o'zimga kerakli narsa. Va o'sha narsalarni hozir siz bilan ulashyapman. Simon Sinek Microsoftda borgandan keyin, Microsoftga borgandan keyin konferensiya o'tkazadi. Ya'ni konferensiya o'tkazganda Zulu degan bu necha yil oldingi bo'lgan holat, iPod degan haligi MP3 playerga o'xshagan narsa bo'ladi. Unga o'sha konferensiyani o'tkazgan uchun unga sovg'a qilishadi. Uni ko'radi. U juda ham ta'riflab berish bo'yicha deydi bu fenomenal, vaqti juda ham zo'r texnologiya, haqiqatan ham zo'r texnologiya. Va undan keyin u o'sha deydi konferensiya davomida ular o'sha paytda 80% ekspertlari, ya'ni konferensiya davomida 80% ekspertlari qanaqa qilib Apple'ni buzish, qanaqa qilib Apple produksiyasini buzib tashlash, qanaqa undan ham zo'rini chiqarish yoki unaqa qilish degan narsani muhokama qildi. 80%. Endi deydi, undan keyin men Apple'ni, demak, anaqasiga bordim. Demak, o'sha Apple'da konferensiya anaqa qilgan va Apple konferensiyasi davomida 100% ekspertlari qanaqa qilib o'sha Amerikada education systemni chiqarish, texnologiyani qanaqa rivojlantirish, education systemda Apple'ni qanaqa qilib o'sha produksiyalarni ishlatsa bo'ladi, bu qanchalik ularga samara berishini o'ylab chiqdi. Bitta kompaniya ikkinchisini buzish bilan avvalo, ikkinchisi esa dunyodagi
rivojlanishi ko'tarish bilan ovora. Siz qaysi biriga ishongan bo'larsiz, qaysi birini ketidan yurgan bo'larsiz, qaysi bir qaysi kompaniyada sizga ish taklif qilishganini xohlagan bo'larsiz yoki qaysi kompaniyani qismi bo'lgisi kelardi. Albatta, xuddi shunaqa value'lar, ya'ni shunaqa narsalar bu bizda bor. Ya'ni men shu gapni gapiraolmanmi? Mandagi xuddi shunaqa gapirilgan gaplar, o'qilgan barcha o'sha hayotiy tajribalarim, o'qigan tajribalarim barcha-barchasi yig'ilgan holatda barchasi o'quvchilarga taqdim etiladi. Siz azizlarga taqdim etilyaptimi? Albatta o'quvchilarga taqdim etiladi bu narsa. Be the last to speak. Shunaqa attitude bo'lish kerak. Misol uchun odamlarda asosan sen bu narsani qila olmaysan, ya'ni haters degan narsa bor. Sizni uspexingizni ko'ra olmaydigan odamlar 7 ball IELTS oldingiz deb, endi sizga aytasiz. Xo'p, men endi 8 ballga uzr harakat qilishim kerak. 8 ballga harakat qilasiz. Ko'pchilik aytadi, "Yo, nima qilasan, vaqtingni ketkizib, 7 ball yetadi-yu senga, nima qilasan" degan narsalar. Be the last one to speak degan bu narsa, siz barcha odamlar, atrofingizdagi odamlar juda ham ko'p gapirishadi, lekin qarorni o'zingiz qabul qiling. Nelson Mandela degan odam bor. Nelson Mandela oldin o'sha Janubiy Afrikadagi Janubiy Afrika davlatini lideri hisoblangan. U odam lider bo'lishi uchun u o'zini paytida otasi bilan, demak, mana shunday mitinglarga borishadi. Eng asosiy qonun qoidalardan biri uni otasi mana mashi aynan shu texnikani har doim ishlatgan ekan. Lider bo'lish uchun, jahon tan olgan lider bo'lish uchun Nelson Mandela, demak, oxirgi bo'lishi kerak. Ya'ni decision maker siz bo'lishingiz kerak. Siz uchun birov qaror qabul qilishi kerak emas degan narsa. Break the rules. Break the rules degani, men nimani aytaman? Misol uchun ko'pchilik aytadiki, keling, siz mana bunaqa paytda mana kitob o'qolmaysiz. Sizga mumkin emas, bo'lmaydi. Nimaga bo'lmas ekan? Nimaga bo'lmas ekan? Siz misol uchun keling, qaysidir mana bu universitetga topshira olmaysiz. Nimaga kuchingiz yetmaydi? Nimaga kuchingiz yetmas ekan? Yetadi. Yetadi. 7 ball IELTS oldingizmi? Sizga qancha belgilashgan? Siz 1 yil o'qiysiz. Xo'p, balki o'shani siz 6 oyda o'qirsiz. Balki siz o'shani 7 oyda eplersiz. Bu narsa avvalo o'zingizga bog'liq emasmi? Bu qaysidir belgilangan, qaysidir siz uchun bundoq konstitutsiya qo'yilgan qoida emas ku, konstitutsiya biz yozilgan bo'lsa siz unga jinoiy javobgarlik bersangiz. Qonun qoidalari bormi? Ularni siz o'shani bizib harakat qilib ko'rsatib bering odamlarga bu narsa. Ya'ni bu narsa ham o'sha Target o'quv markazida bizani jamoamizda u ko'rib chiqilgan narsa. 4 oyda misol uchun IELTS'da aytishligi mumkin, MIF deyishligi mumkin, nimadir. Mayli, bizi ularga hech qanaqa anaqamiz yo'q. Chunki men nimani bilaman? Barcha hozir tasavvur qiling, Toshkent bo'yicha qancha o'quv markazlari bor. Barchasini hurmat qilamiz. Aynan barchasini hurmat qilamiz. Ularga hech qanaqa tajovuzkorlik yoki ularga bir qarshi chiqadigan narsamiz yo'q. Balki ularda bordir. Ularda bordir. Bizi birov urush uchun emas, bizni yuksalish uchun harakat qilamiz. Bizi xalqimizni ongini ko'tarish uchun, har bitta o'quvchilarimizni urvin darajasini, ayaz darajasi, ingliz tili darajasiga kuchimiz yetadimi ko'tarishga, biz o'shani orqasidamiz. Bizi birov ketidan yugurib yoki keling, buni orqasidan borib, "Sen mana qa qilsan, sen mana qa qilsan, u mana qa qotgan ekan" deb uni sotsial sitga yoki social mediaga chiqarib yuborish umuman naqa narsamiz yo'q. Xusumatimiz yo'q. Demak, o'sha narsada bizi qanaqadir qonun qoidalar bizi qonun qoidalarini lichni mana o'zim shu narsani harakat qildik, shu narsani experience qildik. 2 yillik programmani 6 oyga singdirishga harakat qildik. Boshqa sistema edi, shadowing sistemasini olib kirdik. Turbo sistemasi yo'q edi, turbo sistemasini olib kirdik. Qanaqadir qonun qoidalar bor edi, balki bilmadim. Lekin o'sha qonun qoidalarini buzib mana yangicha narsalarni biz harakat qildik. Balki bizani qonun qoidalarimiz boshqa joyda buzilayotgandir. Marhamat. Yuksalish bo'lsa, odamlarimiz uchun yuksalish bo'ladigan bo'lsa, marhamat. Bemalol omadinglarni bersin. Omadini bersin barchani. Believe what we believe. Biz ishonamiz. Sizni kuchingiz, Xudo xolasa, o'sha intermediate daraja bo'yi yana bitta Instagramda aytib qolishdi, shunaqa anaqa aytishibdi, comment berishibdiki, intermediate darajasi o'zi 6 ball ku. Yo'q, uzr, intermediate darajasini haqiqiy, mana o'quvchi kelganda mana intermediate darajasidaman degani, bu intermediate darajasini men boshlamoqchiman degani. Bu men intermediate darajasini tugatgan odam nimaga yana intermediate darajasini boshqatdan o'qirgan? Logika yo'q deb yo'q atrofda. Demak, bunday qarasak, biz nima deymiz?
intermediate darajasi bizga o'shani sizni balga olib chiqib beradigan. A to'rt oyda sizni bizga nafaqat intermediate dan 6 balga, kuchingiz yetadigan joyiga bo'lsa 6 plusga ham chiqarib beramiz. O'shanga yarasha bizda muhim metodika, programma, study plan ochuv yaratilgan. O'shandagina bizga keyin biz ayta olamizki, biz haqiqatan biz sizga baholas olib beramiz deb o'shandagina aytamiz. Ya'ni biz ishongan narsaga biz siz ham ishonsangiz, siz bizga bilan bo'lasiz. Siz bizga bilan qolasiz. Endi bitta savol bo'lishi mumkin. Nimaga target? Nimaga men targetda o'qishim kerak? Nimaga men siz bilan o'qishim kerak degan narsani mendan savol berishingiz mumkin. Ichingizda bo'lishi mumkin. Eng birinchisi bizda individual support bo'ladi va assistance by consulting team. Bizda administrator degan bunaqa sistema bo'lmaydi. Bizda consulting sferasi bor. Consulting konsultantlarimiz ularda o'sha bizani o'quv metodikamiz qanaqa bo'lsa, ular ham xuddi shundan xabari bor. Sizga joyiga esa tavsiya ham berishligi mumkin bo'ladi. Va har bitta odam bilan individual ishlashadi. Siz bilan individual aloqa qilishadi. Based on Islamic values. Ya'ni bizda o'sha islomiy kelishuv mavjud. Ya'ni sizda misol uchun agar qanaqadir keling men onlayn o'qimoqchiman deb niyat qildingiz. Bizlar bilan mana hozir mana webinarimda qatnashdingiz. Nima bo'ldi-yu misol uchun internet bilan qanaqadir muammoingiz bo'ldi. Lekin siz u orada pul to'lov qilgansiz. Pulingiz albatta qaytarib beriladi. Bundan hech qanaqa risk bo'lmaydi. Joyida qaytarib beriladi. Yoki keling misol uchun siz ikkita dars o'qidingiz. Yoki ikkita darsda qanaqadir qiyinchiliklarga duch kelib qoldingiz. Bunda ham misol uchun siz aytdingiz, menda ozgina qiyinchilik bo'lib qoldi, men darsimni ana qilib bera olmayman. Menga iltimos darsimni keyingi 6 oylik yoki keyingi guruhda darsimga o'tkazib bering. Marhamat, o'tkazib beramiz. Yoki aytishingiz mumkin bo'ladi. Misol uchun menda ozgina qiynalish bo'lib turibdi. Hozir menda ozgina moliyaviy muammolarim bor. Men mana shu muammoimni 10 kundan keyin hal qilaman. Sizni o'sha darsga kirgizamiz. O'sha 10 kundan keyin hal qilgan o'sha last degan kuningizda, ya'ni o'sha yana last degan narsa ya'ni o'sha islomik valyusga borib taqaladi. O'shandagina biz siz bilan, ya'ni og'zaki siz bilan biz shartnoma qilamiz o'sha joy o'zida. Demak, juda ham chiroyli narsa. Demak, biz sizga o'zimizni, yuragimizni davirat qila olamiz, ya'ni biz sizga ishonch bildira olamiz. Siz bir og'iz gapingizni, bir og'iz sharoitingizni biz uchun kelishdingizmi? Biz sizga shu narsani keltirib bera olamiz. Unique offers for offline and online classes. Online darslarimiz uchun ham, offline darslarimiz uchun ham qanaqadir diskauntlar, skidkalar bo'lishi mumkin. Bundan tashqari yana misol uchun 2-2 agar bir oiladan 2 farzand, 3 farzand bo'lsa, o'zini har bittasini, har bitta filiallarimiz uchun alohida-alohida skidkalarimiz qilib berilgan. Qaysidir kullarimiz uchun ham skidkalarimiz bor misol uchun. Undan tashqari misol siz keling bitta darajani tugatganingizdan keyin test olinadi. Testda siz muayyan bitta protsentga, ya'ni o'sha darajaga erishganingizdan keyin testda keling siz 80% yoki 90% yoki 85% bajarsangiz, sizga alohida skidka beriladi shu narsaga. Shunda yana chegirmalar qo'shib beriladi. Ya'ni siz o'zingizdagi skidkangizni siz o'zingiz ola olasiz degan narsa. Competitive prices and individual discounting system. Mana hozir aytib o'tgan narsalar. Narxlarimizni biz o'sha shart-sharoitdan kelib chiqqan holda asosan belgilaymiz. Odamlarning shart-sharoiti, yashash tarzi, o'shandan kelib chiqqan holda belgilaymiz. Endi men o'zim aytadigan bo'lsak, o'sha ta'riflash niyatim yo'q, tezroq o'tib ketishga harakat qilaman. O'sha chet elda o'qiganman, Birlashgan Arab Amirliklari va Sharm shahrida o'qiganman. U yerda turizm sistemasida grant orqali o'qiganman va o'sha turizm sistemasida u yerda ishlaganman va o'sha o'qituvchilik bo'lish menda ozgina qonimda, ya'ni dodamdan o'tgan bu narsa, ya'ni ular shunaqa pedagog bo'lganlar uchun bu narsa menga aynan yuqqan. Va ikkinchi maqsadim o'sha o'zim chet elda bo'lib, o'sha 4 yil davomida o'zimni qaysidir yangicha usullarni o'rganib kelganimdan keyin va u yerda yangi tanishlarni orttirib, o'zimni tajriba orttirganimdan keyin tilimda, ayniqsa o'sha tilimda o'sha IELTS sertifikatlarimni olganimdan keyin va undan keyin o'zimda o'sha til o'rgatishga potensial paydo bo'lgandan keyin men shu ishga bel bog'ladim, ya'ni men o'sha xohishim bo'yicha men o'zimni o'sha men bilgan narsani men xohladimki, mani atrofimdagilar barcha o'shandan ulashishni xohladim. To'g'risi. Eng katta niyatim ham shu bo'ldi o'zi. Chunki men bilgan narsani atrofimdagilar bilsa juda ham xursand bo'laman. Chunki ular men boya aytganimdek bo'lishi, men ularga bo'lishni o'rgataman. O'shanda xudo xolisa ular ko'payib ketishadi. Ya'ni ular o'zini farzandiga, jiyaniga, atrof
aka singil opa ukalariga barchasiga o'rgatishadi. Xudo xolisa o'shalarning har bittasini savobi menga ham bir sinamincha bo'lsa ham yetib turadi inshaalloh. Va study, reach hamda celebrate mode. Ya'ni xudo xolisa o'rgatamiz, o'sha narsaga yetkazamiz va birga siz bilan bayram qilamiz o'sha narsani. Birga nishonlaymiz xudo xolisa. Demak, shunaqa nastroyeniyada, shunaqa kayfiyatda har kungi darslarimiz o'tadi xudo xolisa. Demak, supreme advantages of online and offline classes. Demak, asosan shu onlayn darslarimiz va offline darslarimizni faqat plus tomonlarini aytib o'tish mumkin bo'ladi. Endi minus tomonlari haqida bugun gaplashmaymiz. Never missed classes. Demak, onlayn darslarimiz har doim yozib olingan tarzda bo'ladi. Bu narsa yozib olinadi. Yozib olinish davrida siz hech qachon darsingizni qanaqadir internet bilan muammolaringiz bo'ladigan bo'lsa, hech qachon siz darsingizni o'tkazib yubormaysiz. Barcha materialni hammasi o'sha Telegram kanallari orqali sizga maxsus jo'natiladi. Study in your comfort zone. Ya'ni siz uyda bemalol bu kiyini demaysiz. Yangicha kiyim kiyib borishim kerak degan, kecha men o'quvchilar men kiyimim ko'rgan, ertaga men kiyimim kiyishim kerak degan narsa yo'q. Ayniqsa ayollarda bunaqa narsa bo'ladi. Men ulgurolmayman, menga transport yo'q, transport hozir qaytishda bo'larmikan degan narsa umuman bo'lmaydi. Bemalol uyda choy ichib, darsingizni bemalol mazza qilib o'tsangiz bo'ladi. Time and money saving opportunities. Albatta bu narsa siz o'sha vaqtda transportdan permission, ya'ni yo'ldan bu yerga kelib ketishda vaqt tejaysiz va undan tashqari pulingizni ham tejaysiz. Masalan, uchun agar uzoqroq joyda turadigan bo'lsangiz, ya'ni taksi xizmatlari haqiqatan ham juda ham qimmatga tushadi. Agar siz Toshkent shahrida bo'lmasangiz, bu siz uchun yana bitta katta moliyaviy plus bo'ladi. Endi offline darslarimiz esa, demak, darslarimizda asosan bizda mana shu challenge, ya'ni guruhlarimiz orasida biz debatlar uyushtirishga harakat qilamiz. Life lessons misol uchun kattaroq seminarga o'xshagan, webinar emas, seminarga o'xshagan darslarni harakat qilamiz. Har doim aniq qilishga speaking clublarni biz ko'proq uyushtiramiz. Va ommaviy tadbirlar va undan tashqari o'sha darslarimiz davomida ham demak, har bitta odamni o'sha kunlik progressini tekshirib boriladi, o'sha kunlik o'sha odam bilan muloqot qilinadi. Effective supervision deganda, ya'ni har bitta o'qituvchimizdan bu narsa talab qilinadi, o'quvchining progressini bilish va bevosita ota-onalar bundan xabardor. O'qituvchi esa o'quv markazida o'sha bolalarni kunlik dars qilishlari haqida qayg'urishi. Bizda shu narsa bor. Chunki shu narsaga biz ishonamiz. Va disiplina. Disiplina deganda shu darsdan o'z vaqtida kelib ketishi, misol uchun internet bahona qilib darsga kirmasdan faqat men videoni ko'rib olaman degan attitude bo'ladigan bo'lsa, demak bu narsa offline darslarimiz uchun aynan xato narsa hisoblanadi. Xo'p, qanaqa qilib IELTS onlayn darslarimizga erishsak bo'ladi? Qanaqa qilib biz mana hozir bizda 98 ta odam ekanmiz, hozir 98 tamiz qolmiz. Iltimos savolingiz bo'lsa, savolingizni tayyorlab tursangizlar, hozir ozgina qoldi savollarimizga o'tamiz xudo xolasa. Demak, qanaqa qilib IELTS yetsak bo'ladi? Mana hozir webinar o'tdim. Webinardan keyin konsultantlarimiz siz bilan aynan siz bilan bog'lanishadi. O'sha boy aytganimdek individual bog'lanish bo'ladi va o'sha individual bog'lanishda sizda vaqtingizga nisbatan, vaqtingizdan kelib chiqqan holda ma'lumotlarni va sizni darajangizdan kelib chiqqan holda. Daraja degan narsa, demak, keyingisida past the placement test, ya'ni bizda testlarimiz bo'ladi. Demak, testlarimizdan keyin siz bemalol o'tsangiz bo'ladi. Demak, testlarimizdan o'tgan odam, demak, bizda meet and greet, ya'ni meet and greet degani biz bir-birimiz bilan tanishuv darsini o'tkazamiz, ya'ni Zoom programmasi orqali tanishuv darsimiz bo'ladi. Tanishuv darsimizda asosan bir-birimizga muhim bo'lgan savollar, bir-birimiz bilan tanishib, ismlarimizni bilishimiz mumkin, bir-birimizni qiziqishlarimiz bilan yaqindan tanishsak bo'ladi. Va undan keyin o'sha payment sistemasi, ya'ni o'sha konsultantlarimiz tomonidan bu narsa sizga ta'kidlanadi va o'sha qanaqa to'lov turi, qanaqa siz uchun qulay bo'ladigan bo'lsa, o'sha to'lov turi siz uchun taqdim etiladi. Va albatta darsimiz boshlanadi. Demak, asosiy strukturasi shundan iborat. Savollar va javoblarga o'tadigan bo'lsak, demak, iloji bo'lsa, men hozir chatni ochib qo'yardim. Demak, chatimizga iloji bo'lsa, ana qilamiz, bemalol yozishingiz mumkin. Agar baholi qudrat harakat qilaman, o'tkazib yuborsam, uzr so'rayman. Oldindan uzr so'rayman agar o'tkazib yuboradigan bo'lsam. Xo'p. Bo'lmasam
Online kurslarning narxini qayerdan bilsak bo'ladi? Sizga sohib nazar yozibdilar. Sohib nazar, ertaga xudo xolasa, agar boshqalarda ham shu savol bo'ladigan bo'lsa, demak, ertaga indin keyingi mana webinarimizdan keyingi kunlarida bizada konsultantlarimiz, men boya aytganimdek, siz bilan yakka-yak, ya'ni aloqaga, individual aloqaga chiqishadi. O'shanda siz bemalol to'lov masalasidagi savollarni bemalol bersangiz bo'ladi. Xo'p, Farux yozibdilar. Video zaps bo'ladimi? Albatta, bu ertaga bizada YouTube'da hammasi bo'ladi va sizni o'sha Telegram akkauntingizga, o'sha botga sizga boradi. O'sha link boradi, bemalol ko'rsangiz bo'ladi. Yuqori ball olishda haqida ma'lumot bering. Darsimiz hozir. Demak, do'stlarimizga yozibdilar. 36 dars ichida IELTS'dan yuqori ball olish haqida ma'lumot bering. Asosiy ma'lumotim o'sha 3 plus 1 sistemasi. To'g'ri aytdim men. Ya'ni 36 dars deganda ya'ni reading listening ketma-ket dars davomida 19 dars davomida davom etadi. Undan keyin writing qismi bo'ladi va praktika va speaking qismi bo'ladi. Ya'ni umumiy holatda bu 4 oy davom etadi. How can we learn phrasal verbs easily? Qanaqa qilib o'sha frazaviy glagollarimizni, frazali fe'llarimizni biz o'rgansak bo'ladi? Qanaqa qilib o'rgansak bo'ladi? Iloji bo'lsa o'sha frazaviy glagollarni siz keling, mana bir muayyan mavzuga oyatini tanlang. Mana Zulfiya yozibdilar bizga. Xo'p, Zulfiya, iloji bo'lsa siz ularni umumiy holatda har birini mavzuga mos qilib tanlab olib, undan qanaqadir istoriya yozishga harakat qiling. Qanaqadir bir fantaziyangiz yetgungacha, bu aniq fakt bo'lishi shart emas. Uni fantaziyangiz yetguncha o'sha narsani, demak, yoki birovga aytib bering yoki o'shani yozing. O'sha haqida qaysidir fantaziyangiz yetgungacha siz o'shani yozing. Yozganingizdagina sizni o'sha memoryda qoladi, pamyatda shu narsa qoladi. Yoki o'shani olib, yozib olganingizdan keyin uni birovga raskaz qilib bering, ya'ni o'shani birovga aytib bering. O'shandagina sizni so'z yodlashda, nafaqat bu phrasal verblarni, idiomalarni ham yodlashda ishlatsangiz bo'ladi bu narsalarni. Bu sistema. Eng birinchi fakt, siz fantaziyangiz yetgungacha siz istoriya yozasiz. Fantaziyangiz yetguncha qanaqa bo'lishidan qat'iy nazar, u umuman farqi yo'q. Va uni birovga raskaz qilib berishingiz kerak bo'ladi. O'sha odam tushunishi kerak. Sizni tushunadigan bitta partnyor kerak bo'ladi. Yoki partnyorga shu audio message orqali jo'natsangiz bo'ladi. Assalomu alaykum. IELTS'dan necha olgansiz? Va alaykum assalom. IELTS'dan moklarimdan tashqari ofitsial listada men bir marta 6 yarim, bir marta 8 ball, ikkalasi ham Emiratda olingan. A2'dan boshlasa nechta dars, necha pul? Demak, bular endi elementary demoqchilar. Elementary deganda bizda 6 oylik programmamiz bor. Elementary da siz asosan pre-intermediate darajasigacha ko'tarilasiz. Intermediate uzr darajasigacha ko'tarilasiz va undan keyin buni, ya'ni undan keyin tepaga sizni IELTS'ga man olib chiqaman. Agar Sebzor filialiga keladigan bo'lsangiz yoki onlayn o'qiydigan bo'lsangiz, men webinarimda qatnashayotgan bo'lsangiz, men darslarimga qiziqish bildiradigan bo'lsangiz, bemalol qiziqishlaringiz to'g'ri keladigan bo'lsa, darsni men o'taman xudo xolisa. Offline darslarim bo'lsa, Toshkent shahrida Sebzor filialimizda, demak, men dars o'taman. Xo'p, Yunusobodda filialinglar bormi? Xondamir, assalomu alaykum Xondamir. Yunusobodda emas, demak, o'sha Sebzorda bor, bizda bor. Sebzorda filialimiz bor, Yunusobodga eng yaqin joy hisoblanadi. Xo'p, 9-sinf sinfman, intermediate darajasiman. IELTS olsam bo'larmikin yoki yoshim to'g'ri kelarmikin? Qolganlarimiz uchun barchaga javob, agar bir xil bo'ladigan bo'lsa, demak, bir xil javob beraman. Pasportingiz bo'lsa, olsangiz bo'ladi. Bo'ldi. Pasport bo'lsagina keyin IELTS ola olasiz. Videolarni ko'rib o'rganganda asosan nimaga e'tibor berishimiz kerak? Listening va speakingda foyda chiqarish taktikasi haqida gapirsangiz. Listening va speakingda endi video ko'rib, listeningda ko'p bo'ladi. Endi uni video emas-ku, bu narsani asosan tushunish kerak, lekin taktikasini siz agar o'shani rivojlantiraman deydigan bo'lsangiz, iloji bo'lsa skript yozishga harakat qiling. Listeningda eshitayotgan narsangiz 3 daqiqadan juda ham yaxshi eshitayapsizmi? O'shani yozib olishga harakat qiling. Unda sal ko'proq vaqtingiz ketadi. Lekin o'shani so'zma-so'z yozsangiz, demak, har bitta so'z qanaqa yozilishi va qanaqa eshitilishini siz aynan zo'r narsani o'rganasiz. Va listeningda eshitgan narsalaringizni o'zingizni tilingizda tahlil qilib bering, shunda speaking bo'ladi, xudo xolisa. Xo'p, ilovaning nomini aytvoring.
ilovani nomi Shuhratov Shohjahon ekanlar. Qaysi ilovani so'rayotganingizni bilmadim. Agar BBC News bo'lsa, BBC News deb yozilgan. Bo'ldi. Hop, offline darslaringiz qachon boshlanadi? Vaqti qachon? Offline darslarimizga yozilish bizda dushanba, chorshanba, juma, seshanba, payshanba, shanba kunlarimizda Sebzor filialimizga kelib, bemalol so'rasangiz bo'ladi. Vaqtlari haqida turli xil vaqtlarimiz bor. Bemalol kelib, o'sha uruvingizni ham birinchi kelib, o'sha darajangizni aniqlaymiz avval. Xudo xolisa darajangiz to'g'ri keladigan bo'lsa, darslarimiz siz uchun xudo xolisa taqdim etiladi. Agar haqiqatdan o'z niyatlaringiz bo'lsa, a'zo bo'linglar. Rahmat. Rahmat. Demak, bizda ham o'qiydigan o'quvchilarimiz ham bor ekanlar. Rahmat. Assalomu alaykum. Suhbat zo'r bo'ldi. Rahmat sizga. Ukam ingliz tilidan umuman xabari yo'q. O'qishda juda qattiq qiyinchiliklarga uchramaydimi? Tohir, assalomu alaykum sizga ham. Va alaykum assalom. Qiyinchiliklar, agar xohishlar bo'lsa, xudo xohlasa qiyinchilikka uchramaydi. Eng asosiysi xohish. Xohish, majburlash kerak emas. Majburlaydigan odam bo'lsa, majburlaydigan odam bo'lsa bu narsani yig'ishtirgan yaxshi. Boshqa ish bilan shug'ullangan yaxshi. Vaqtlarini boshqa narsaga sarflasinlar. Sarflamasalar isrof bo'ladi. Iltimos. Xo'p. Oyjamol. Rahmat, rahmat. Boya man tepada yana siz ekansiz Oyjamol. Tushundim. YouTube'da ko'rsak, onlayn ko'rmay, YouTube'da ko'rsak bo'ladimi? Bo'ladi. Bemalol bo'ladi. Intensiv audio kurslari haqida fikringiz qanaqa? Bu juda ham har doim adashmasam mana mana shu savolni berishadi. O'tgan vebinarimda ham juda ham ko'p mana shu savolni berishadi. Bu vebinarda ham shunaqa. Mani o'zimni lichniy o'zimni shaxsiy fikrim bor, chunki shaxsiy fikrim bu o'zimda qoluvchi fikr hisoblanadi. Boshqani fikriga aralashish yoki boshqani fikrini o'zgartirishga mana haddim sig'maydi. O'shaning uchun men aytaman, o'sha Booknomi adashmasam deyishadi, to'g'rimi? O'sha kitoblardan. Demak, u kitoblar sizdagi listening bo'lgan skilllaringizni bir xilda olib qaysidir uringacha o'stirishi mumkin, balki o'stirishi mumkin va undan keyin o'smaydi. Chunki mana nimaga Cambridge materiallari birinchi Cambridge'dan mana bugungi kunda 15. Cambridge'gacha chiqqan? Sababi nimada? Ular rivojlantirishyapti shu narsani. Rivojlanib kelyapti. Nimaga IELTS'da har kun har xil? Bunda ham rivojlanish bor degani. Nimaga YouTube'da har xil odamlar har xilcha video chiqarishadi, har xil taktikalarni chiqarishadi. Chunki ularni o'sha rivojga hissa qo'shgisi keladi. Rivoj, rivoj va yana rivoj. Ya'ni progress kerak bizga. Boya ham progress degan narsa haqida gaplashdik. Lekin bir xil intensiv audio kurs. Hop, intensiv audio kurs qachondir tugaydi-ku baribir. Limit bor-ku intensiv audio kursda. Shundan bilishimiz kerak. Noldan boshlab o'rgatadimi? Albatta o'rgatadi. Hop, vaqtlari haqida qanday bo'ladi? Yo'q, vaqtlari haqida men to'g'risini aytsam hali bilmayman. Onlayn o'sha xudo xolisa siz bilan konsultantlarimiz bog'langandan keyin konsultantlarimiz birma-bir vaqtlar haqida siz bilan mulohaza musohada yuritishadi. Shadowing sistemasi haqida Sebzor filialdan iltimos qilgan filiali ham qilib bera olasizlarmi offline darslarda? Xudo xolisa уже bizda boshlandi bu narsa. Chunki asosiy markazimiz bizda Sebzor filiali hisoblanadi, ingliz tilidagi markazlari va boshqa filiallarimizga endi mana уже endi pandemiya ko'pchilikni anaqa qilganda bizda ham shu narsa ozgina ta'sir qildi, lekin Sebzor filialimizda ko'proq shu ingliz tilida darslarni yuritamiz. O'sha shadowing sistemasi ham asosan shu yerda bo'ladi. Kurslarimiz bo'yicha kuniga necha soat vaqt ajratish kerak bo'ladi? Hop, kurslarimiz asosan 2 soat bo'ladi. Mana hozir ham tepada mana Oyjamol bilan o'quvchimiz shu yerda ekanlar. Bundan tashqari o'sha men bularga ham shu narsani aytaman. Darsim endi bu mani o'zi shaxsiy prinsipim hisoblanadi. Dars tugaganda tugaydi. Ya'ni mana qachon darsim tugasa, o'shanda dars tugaydi. Ya'ni dars agar sizda 1,5 soat mavzuni o'zi 1,5 soat bo'ladigan bo'lsa, qolgan 1,5 soatiga men sizni demak o'sha 2 soat bo'lishi uchun men sizga yana material beraman. Qog'ozda yozilgani 2 soat. Agar darsim tema mavzu 2,5 soat bo'ladigan bo'lsa, bunda ham siz 2,5 soat darsingizni qilasiz. Ya'ni 2,5 soatda o'tirasiz, joyingizga majbur bo'lasiz. Xo'p, bemalol fikrlarimiz. Booknomi fikrim, men Booknomi haqida men boya fikrimni bildirdim. Undan ko'ra YouTube'ga kirib, har kunlik rivojlanayotgan videolar kanallarga bemalol ulansanglar bo'ladi. Mana bizda Target Live kanali bor. Har kun bizda yangi maslahatlar qo'yilib borilyapti. Xo'p. Nechta video dars bo'ladi onlaynda? Nechta dars? Misol uchun 4 oylik dars, 4 oylik darslarimiz bormi? 3 plus 1 darslarimiz bormi? 4 oyda bizda 48 ta dars bo'ladi. 48 ta video olasiz, xudo xohlasa. Xo'p, darslarni vaqti masalasida o'sha moderatorlarimiz bizga aniq qilishgan. Oylik narxlar qancha kelishtiriladi?
Demek oylik narxlarımız o'sha siz bilan konsultantimiz bog'langandan keyin xudo xohlasa shunda demak konsultantimiz sizga aniq ma'lumot berishadi. Mana hali ham rahmat administratorlarimiz bizda hozir javoblarini anaqa qiling. IELTS ma'nosi nima? International English Language Testing System. Ya'ni bu o'sha Cambridge'da asos solingan ingliz tilini tekshiruvchi sistema hisoblanadi. Xuddi Amerikada TOEFL degan narsa bilan. Demak, Amerikada TOEFL bo'lsa, Angliyada esa bu narsa IELTS hisoblanadi. 4 oy bu qaysi darajadagi o'quvchilar uchun? Bu intermediate darajasidagi o'quvchilar uchun. Vokabulni rivojlantirish uchun qanday kitoblarni tavsiya etasiz? Jamshid Rajaboyev yozibdilar. Bunda misol uchun keling, Cambridge kitoblari bor. Har bitta mavzuga muayyan bitta tanlanadigan, agar general English o'qiydigan bo'lsangiz, siz xohlasangiz mana Essential 4000 degan kitoblar bor. Uni to'rtta qismi bor. Keling, mana misol uchun Cambridge Vocabulary for IELTS bor. Uni ham o'qisangiz bo'ladi. Undan tashqari agar zo'rroq desangiz, mana mana shu boya aytgan BBC Newsli juda ham vocabulary boy sistema hisoblanadi. Kunlik o'qish, kunlik o'qish uchun progress bu sizda bu sizda o'sha rivojlanishga o'sha vocabularyni rivojlanishida katta hissa qo'shadigan narsa hisoblanadi. Sevinch Safarova, rahmat webinar uchun. Sizga ham rahmat kirganim o'sha bugun kirib webinarimizda qatnashganingiz uchun. Xo'p, bir kunda hamma skill bo'yicha tayyorlanish yaxshimi yoki unga bo'lib o'rganish foydalimi? Buni o'rganish foydali bo'ladi, bo'lib o'rganish shart bo'ladi. Sababi receptive skill uchun miya qabul qilsa, uni chiqarish uchun ham miyaga energiya kerak bo'ladi. Iloji bo'lsa, uni bo'lib o'rgan yaxshi. Thompson School'ning pre-intermediate 2 oylik speed up kursi haqida shaxsiy fikringiz. Fikrim pozitivni fikrim. Malades, omadini bersin hammasida speed up kursi bo'ladigan, speed up kursi chiqarishgan bo'lsa, mana ular ham shu narsada qanaqadir metodikani topishgan ekan, qanaqadir metodikani qo'llashgan ekan, demak 2 oylik speed up kurs qilishgan, omadini bersin. Omadini bersin, boshqa faqat pozitivni fikr bera olamiz bunda. Mandan webinar anchasini o'tkazib yubordim. Savolim bu, darslar Telegram'da bo'ladimi? Darslarimiz Telegram'da bo'lmaydi. Darslarimiz Zoom platformasida bo'ladi. Zoom programmasi orqali bo'ladi. Onlayn o'rgana olamiz ingliz tilida muloqot qilishni. Noldan deganda nolda bizda hozirgi kunda o'sha shadowing sistemasi sizda 3 oylik va 6 oylik kurslarni taqdim etdi. Qayerda filiallaringiz bor? Filialimiz Toshkent shahrida joylashgan, Sergeli tumanida, Uchtepa tumanida, Olmazorda bu yoqda, hamda Chilonzor tumanida mavjud. Ingliz tilini umuman bilmayman. IELTS'ga tayyorlansam bo'ladimi? Avval ingliz tilini boshlab olib, keyin IELTS'ga tayyorlanganingiz ma'qulroq hisoblanadi. Samarqandda filialinglar bormi? Afsuski yo'q. Hozircha yo'q. Xudo xohlasa yaqin kelajakda bo'lib qolishi mumkin bo'ladi. Thanks a lot for great advices. You're mostly welcome. Xo'p, noldan boshlab o'rgatasizmi? Albatta, o'quv markazimiz o'rgatadi. Bizda konveyer sistemasi yo'lga qo'yilgan. Ya'ni sizda general English'da kuchli darajaga ega bo'lishingiz uchun muayyan bitta o'qituvchi berilgan va IELTS'da sizga dars berish uchun ikkinchi boshqa o'qituvchi sizga yordamga keladilar. Target online school bilan Target education farqi bormi? Yo'q. Target online school endi bu online maktabi hisoblanadi. O'sha onlaynda asosan, chunki online maktabda bizada juda ham ko'p videolar orqali har xil sistema, o'sha shadowing sistemasi ham asosan onlayn maktabida. Offline darslarimiz umumiy ma'nosi o'zi target education. Hech qanaqa o'zi asosini farqi yo'q. Bitta o'sha rahbar, bitta o'sha Bekzod Jalilov degan odam bo'ladi. O'z qaysi darsni maslahat berasiz? Offline yaxshimi, onlaynmi? Endi fikr yuritish, mana men o'sha bu narsa aytdim-a, be the last person to speak. Demak, siz oxirgi odam bo'ling. Qaroringizni o'zingiz hozir qabul qiling shu narsani. Yoki hozir sizda qaror qabul qilishda nima to'sqinlik qilayotganini ham o'zingiz topa oling. O'zingizni xatolaringizni topish deganda sizni hozir nima to'sqinlik qilib turibdi sizda? Hozir qaror qabul qilishga. Yoki mana hozir men bugundan men IELTS o'qiyman. Yoki men bugun mana 2 ta statya o'qiyman, men 3 minut listening eshitaman deb nima sizni ushlab turibdi? Hech narsa degan javob hammamizda chiqdi. O'shaning uchun demak, qaysi darsni maslahat berishim? Men ikkalasini ham plus tomonlarini aytdim. Qaysi birida qulay bo'lsa, men uchun ikkalasi ham muhim.
ikkalasida ham darsimiz bir xil maromda o'tadi. Bir xil strategiya orqali bitta odam o'tadi. Misol uchun agar men darslar kiradigan bo'lsangiz, misol uchun aytamanda. Xo'p, keyingi webinar qachon bo'ladi? Endi xudo xolisi webinarlarimiz nasib qilsa, bugungi kunimiz uchun shukr bildiramiz. Ertangi kunimizga xudo xolisi nasib qilsa, biz endi harakat qilamiz, niyat qilamiz, xudo xolisi bo'lib qolsa, yaqin kelajakda deb aytamiz bo'ldi. Assalomu alaykum. Maqsadga erishishda bosqich-bosqich erishiladi. Lekin men bir insonni bilaman, u 2 oy ichida ingliz tilini zo'r o'rgandi, ammo qo'shimcha darslarga 2 hafta kelmadi. Shu bilan u olgan bilimini pasaya boshladi. Siz nima deb o'ylaysiz? Tez o'rganish doim foydalimi yoki tez o'rganishmi, sekin o'rganishmi? U o'rgangandan keyin qaysidir bir joyga yetgandan keyin uni qadrsizlantirib, uni tashab qo'yish yomon. Qanaqa holatda o'rganish, cho'qqiga qanaqa chiqish oson. Mana odamlar misol uchun yerdan turib men quyoshga yetaman deydi. Lekin tog' uchiga chiqunguncha xansirab qoladi. Bu nima degan? Ya'ni siz qaysidir holatda o'sha odam mayli zo'r o'rgandi, 2 oyda zo'r o'rgandimi? O'sha odam agar 2 oyda o'sha chunki hammada ham bo'lmaydi bu narsa. Bu Alloh tomonidan berilgan bir inom bu. Bu bir present degan narsa. Boya aytdim shu narsani, a? Bu narsa, endi shu narsani endi ozgina qadriga yetmaslik bu endi mani fikrim bo'yicha bu isrofgarchilikka kiradi. O'sha narsani undan ko'ra tarqatib, o'sha narsani misol uchun tanish bilishlariga o'rgatib qo'yishi. Bitta so'z bo'lsa ham o'rgatib qo'ysa, xudo xolisa ertaning o'zida ikkita so'z o'rganadi. Ikkita so'z o'rgatib qo'ysin, to'rtta bo'ladi. To'rttani o'rgatib qo'ysin, oshib ketadi. 8 ta, 10 ta, 1000 ta, million ta bo'lib ketadi bu narsa. Maslahatlarni ham biz misol uchun birovdan o'rganamiz, buni siz bilan mana tarqatamiz. Xudoga shukr, mana webinarimda 160 tagacha odam o'tirdik. Bemalol o'tirdik. Men xursandmanki 160 ta men odamga 160 ta oilaga ozgincha bo'lsa ham, men kichkina bo'lsa ham bitta fikrimni yuqtira oldim, bera oldim o'sha odamga. O'sha odam ozgina bo'lsa ham o'sha narsada hayotida bo'lsa ham, ayts mayli o'qimasin, lekin hayotida bo'lsa ham kichkina bir nuqtaga men tomonidan bir ozgina bo'lsa ham ko'rsatib qo'yilgan nuqtani olib, agar xolasi bitta katta korporatsiya, kompaniya qiladigan bo'lsa, hayotini zo'r o'rniga qo'yib yoki yo'ldan chiqqan hayotini qaytib yo'liga qo'ysa, farzandlarini baxtiga erishadigan bo'lsa, men xursand bo'laman faqat. Agar o'sha odamlar haqida eshitsam, xudo xolisi men xursand bo'laman. Men eshitmagan taqdirimda ham menga xudo xolisi savobi yetsin deyman. I barchaga ham xuddi shu narsani tilab qolaman. O'sha narsada odamda bo'lish kerak. Ya'ni bilimi qadriga yetgan odamgina shu narsani tushunadi. Qanaqa bog'lasak bo'ladi siz bilan kursga yozilish uchun? Sizga ertigan shaxzoda, sizga xudo xolisi bizga anaqa moderatorlar, moderatorimiz uzr, konsultantlarimiz sizga xudo xolisi bog'lanishadi. Skor bor ekan, lekin 7 dan yuqori ball olish uchun nima qilishim kerak? Siz xatolaringiz ustida ishlang, Sabrina. Sabrina Tohirova. Xatolaringiz ustida ishlang. 5.5 ball IELTS'da qaysidir sectionda siz xato qilasiz. Qaysidir sectionning ustida siz yana ko'proq ishlashingiz kerak. Qaysidir savol turida siz ko'proq ishlashingiz kerak. Yoki nimadadir siz praktika qilmayapsiz. Yoki praktika paytida qaysidir noto'g'ri narsaga erishgansiz. Yoki vaqtingizni teja olmayapsiz. Yoki misspelling bo'yapti sizda. Ya'ni spelling noto'g'ri yozyapsiz. Qaysidir muammolar bor. O'sha muammolarni birinchi toping. Erishasiz, xudo xolisa erishasiz, bu muammo emas bu narsada. Operator darajadan IELTS'dan boshlab 7 oyda, necha oyda 7 plus olish mumkin. Operator intermediate bo'lsa, siz xo'p, 7 plus bo'ladigan bo'lsa, endi siz maqsadingizni aniq qo'yib oling. 7, 8, 9 bo'lishi mumkin. Endi necha oyda degan narsani mana men sizning birinchi savolingizga javob beraman. Bu narsa minimal holat, minimali 4 oy bo'ladi. Eng kamida 4 oy o'qishingiz kerak bo'ladi. Cho'zilsa cho'ziladiki, kamaymaydi. Keyin yana bitta savol berishadi. Misol uchun men qanchada ingliz tilini o'rgana olaman? Zo'r mukammal o'rgana olaman. Men siz bilan birinchi marta ko'rishib turibman-da, siz menga shunaqa savol berishadi. Keling, men sizga bitta zo'r narsani aytaman. Siz mana men hozir 100 ming turibman. Siz 20 yoshga kirishingiz uchun savolda, siz 20 yoshga kirishingiz uchun necha yil yashashingiz kerak? Hamma hozir voy duvarda, to'g'rimi? 20 yil yashashingiz kerak. Aytmaysizmi, men 20 yoshga kirish uchun 18 yil yashasam bo'ladimi yoki 17 yil yashaversam bo'ladimi? Demak, IELTS'da ham xuddi shunaqa sistema bor. Siz muayyan bitta eng kam minimal davrni o'tishingiz kerak o'shaning ichidan. O'sha davr bo'lishi kerak. Eng kam minimalini biz hisobimiz bo'yicha mana eng kamida bizani hisobimiz bo'yicha 4 oy ekan. Bu qaysi daraja? Sal pastroq darajada bo'lsangiz, u 6 oyga cho'ziladi, sal ko'proqga cho'ziladi. Demak, shunaqa narsa. Xo'p, onlayn darslar qachon boshlanadi? Buni konsultantlarimiz siz bilan bemalol bu narsani
muhokama qila olasiz. Shahzod, ishlaringiz omad. Rahmat kattakon. Webinar uchun rahmat. Rahmat sizga ham. Darajadan qat'i nazar barcha darslaringizni siz o'zingiz o'tasizmi? Yo, darajamizda asosan, ya'ni o'sha intermediate'dan men tekshirib sizni olaman. Tekshirib olganimizdan keyin, keyin xudo xolisa o'sha IELTS'dagi o'sha sertifikat olguningizgacha xudo xolisa men siz bilan birga bo'laman. Thanks for advice and motivation. You are mostly welcome, Zulfiya. Xo'p, rahmat. Salomat bo'ling. Speaking oxirgi 4 oydami? Oxirgi 4-chi oyda speaking bo'ladi. Men bu narsani sababini keltirib berishim mumkin bo'ladi. Asosiy bazamizni, vocabulary bazamizni biz reading va shu receptive skill orqali biz oshiramiz. Ya'ni listening bilan reading orqali va kunlik progressingizga o'rganib qolgan bo'lasiz. Ya'ni writingda kelganingizda siz ideyalarga boy odam bo'lasiz. Ya'ni writingda men sizga xudo xolisa yo'llarini o'rgataman, to'g'ri grammatika ishlatish yo'llarini o'rgataman, accuracy degan narsani o'rgataman va ideyalarni qanaqa ketma-ket qo'yishni xudo xolisa o'rgataman. O'shandagina siz ideyalaringiz tayyor, struktura qo'lingizda bor, xudo xolisa uni zo'r writing balga keltirasiz. O'sha narsani men bilan o'tirib bemalol natural gaplashsangiz, xudo xolisa speaking bo'ladi. Maqsadimiz shu. Xo'p, menda xohish bor, lekin noldan boshlab o'rgatasizlar. Albatta o'rgatamiz. Xo'p, buni video holidan qaytadan ko'rish mumkinmi? Xudo xolisa o'sha sizning Telegramdagi bot orqali sizga mana taklifnomalar keldi, mana qanchadir videolarim keldi. O'sha yerda ham demak sizda o'sha linkni xudo xolisa linkini yaqin orada olasiz, nasib qilsa. Assalomu alaykum, webinar tugagandan keyin o'chirib tashlaysizmi? Yo'q, webinarimiz xudo xolisa sizga yana o'sha link orqali jo'natiladi va bu link anaqada ko'ring, faqat siz uchun muayyan link bo'ladi. Offline menga qulay, vaqti qanaqa? Xudo xolisa keling, offline'da biz bilan ko'rishib, mana Sebzorda bo'ladigan bo'lsa, keling, mana Uchtepaga borsangiz bo'ladi, Sergelida bor, Chilonzor filialimiz bor. O'sha filialimizga bemalol borib, vaqtlari haqida bemalol offline darslarimizni ko'rsangiz bo'ladi. Assalomu alaykum, suhbat juda mazmunli, rahmat. Rahmat kattakon. Kursda writingda o'qisa IELTS olishda yordam beradimi? Aha, faqat writing bo'lsa, endi sizni darajangizga bog'liq bu narsa kelib sizni avval siz bilan yuzlashamiz yoki naqada Instagramda Zoomda siz bilan yuzma-yuz bo'lamiz xudo xolisa. Agar onlayn darsdan o'qiydigan bo'lsangiz, offline bo'lsa siz bilan bu yerda yuzma-yuz bo'lamiz. Sizni o'sha kuchli taraflaringiz va o'sha kuchsiz taraflaringizni hammasini ko'rib, baholab test qilamiz. Test bo'lgandan keyin xudo xolisa o'tirib bemalol bu narsada maslahatlashsak bo'ladi xudo xolisa. В течение 6 месяцев можем успеть. Это зависит от на каком уровне вы сейчас находитесь. Если у вас, например, нулевой уровень, тогда займет минимум 6 месяцев. Но в течение 6 месяцев можно, естественно, добиться ко всему. Естественно. Хоп. А я случаю джаб. Савалва джаблаба маслахадлан каналзаги ташла борасизма. Албатта. Албатта. Бунасана хлеб борамас. Ва... bemalol agar anaqa bo'ladigan bo'lsa Toshkentda mana o'sha Sebzor filialiga kelib, men bilan yuzma-yuz gaplashsangiz bo'ladi xudo xolisa. Xo'p, darslarimiz vaqti har doim bir xil bo'ladimi? Yo'q, darslarimiz har xil. Har xil bo'ladi. Ularni urvinlari ham har xil xudo xolisa. Bu narsalarni bemalol kelib yuzlashib, men bilan gaplashsangiz bo'ladi yoki o'sha Zoom orqali gaplashsak bo'ladi. Xo'p, feedback haqida ma'lum berib o'tsangiz yaxshi bo'lardi. Feedback. Feedback degani o'sha bitta ekspert odam baribir bo'lishi kerak. Sizdan sal bo'lsa ham yaxshiroq tushunadigan odam bo'lsa, o'sha odam sizga rus tilida aytganda trezvy feedback deydi. Ya'ni trezvy, haqiqiy, sizni aldamasdan, hech qanaqa haligi qo'shimchalar qilmasdan aniq sizni sharoit uchun o'sha paytdagi holatingizni aytib berishi mumkin bo'ladi. Onlayn o'qib turib, men ham 4 oyda IELTS olsa bo'ladimi? Siz buni darajangizga bog'liq, to'g'risi. Mana 15-23 raqamidan kirgan ekanlar bizga. Ushbu webinar tugagandan keyin yo'q, uchirib tashlamaymiz. Asatilla, uchirib tashlamaymiz. Text pervod qilib ko'proq so'z yodlaymi yoki so'z yodlay? Uzr, mana qanaqa qildi? Text pervod qilib ko'proq so'z yodlaymi? Ha, Salina Parahatunun. Bunda text pervod qilish kerak emas. Tekstga o'zingizning fikringizni berish kerak. Summary degan narsa yozishingiz kerak va uni raskaz qilib berishingiz kerak bo'ladi. Tekstni o'zini faqat pervod qilish bo'lmaydi. Bu faqat oddiygina anaqaga o'tadi. Xo'p, 4 oylik kursingizda ma'lumotlarda chalg'imagan holda faqat shu ma'lumotlarga tayansak, onlayn biz sizga kutgan narsadek erisha olamizmi? Bu narsada nafaqat men tomonimdan bo'lishi kerak bo'ladi. Bu sizni o'sha darslarni o'z paytida bajarishingiz,
bundan mana o'quvchilarim ham haqiqatan ham bu narsadan xabardor. Ya'ni siz darslarni o'z paytida bajarishingiz kerak bo'ladi. Qo'yilgan talablarni buzmasligingiz kerak bo'ladi. Kunlik progressga amal qilishingiz kerak bo'ladi. Ya'ni baribir bu narsa sizni kelajakdagi progressingizga bog'liq, ya'ni bu natijangizga bog'liq bo'ladi. Albatta, bu narsa testdan o'tganligi uchun biz sizga taklif beryapmiz. Qolgan taklifdagi qolgan sizni anaqangiz, ya'ni sizdan qiladigan amallarni hammasi bajarilishi bu siz tomoningizdan bo'ladigan. O'shandagina xudo xolisa albatta natija bo'ladi, natijasiz bo'lmaydi. Onlineda o'rganish, offline o'rganishda samarasi kam bo'lmaydimi? Hozirgi kunda men ko'rmayapman. Hozirgi kunda yo'q. Chunki onlineda pandemiya paytida ham biz onlineda dars berdik. Lichni men o'zim dars berdim. O'sha o'quv programmasi, o'sha yengil o'quv metodini yaratish paytida ham o'sha narsaga men amin bo'ldim. Lekin hamma o'qituvchilar ham onlineda dars o'ta olmasa ham, mana shu kameraning to'g'risida o'tirish ham hamma uchun emas ekan to'g'risi. Xo'p. Telegram kanalingiz nomi nima? Telegram kanalimizda o'sha My Target Group degan kanalimiz bor, o'sha yerga yozilsangiz bo'ladi. Endi asosan o'sha yengilliklar, o'shular narsalarni ko'rib chiqsa bo'ladi. Lekin gap VK1ni ko'p yodlayman, lekin shu gapni yoz deysa bemalol yozaman. Nima maslahat? Bemalol yozaman, lekin gap tuzishga kelganda nuqta nuqta bo'ladi. Xo'p, Rahimov Jamshid, iloji bo'lsa gaplarni endi yig'ishtiramiz. Biz kattaroq narsaga o'taylik. Shu narsani men boyatganimda, shu bitta tekstni o'qing. Iloji bo'lsa o'sha BBC News ingliz tilida tekst o'qib, o'shanga o'zingiz fikringizni bildiring. 3 ta gap yozsangiz ham o'zingiz fikringizni bildiring. 2 og'iz gapirsangiz ham, 10 sekund gapirsangiz ham, yarim minut gapirsangiz ham o'zingiz fikringizni o'shanga bildiring. Kattaroq narsaga o'taylik. O'zimizni kattaroq rashiringli holatga o'taylik, ya'ni keng fikrlashni boshlaylik. Faqat gaplar bilan qotmaylik, iltimos. Sergelida ham o'zingiz o'ta olmaysizmi? Yo'q, hozircha men o'sha faqatgina Sebzor filialida offline darslarni olib boraman. Xo'p, 5 oy qatnashib yana 1 oy qatnashsa 6 ball olish mumkinmi? Endi xohlasangiz avval 1 oy qatnashib, keyin 5 oy qatnashib, keyin o'sha 6 ball olishingiz mumkin. Ya'ni yana bir marta sizni qaysi strukturaga amal qilishingiz yoki sizni undan tashqari sizni anaqangizga bog'liq bo'ladi. Siz darajangizga bu narsa bog'liq bo'ladi. Xo'p, yana ingliz tilida bulardan ishtiyoqim oshdi. Bu webinar orqali. Rahmat. Dars 6 oy bo'ladimi? Darsimizni qaysi urvinligiga bog'liq. Agar sizda 0 bo'ladigan darsingiz eng kamida 6 oy bo'ladi. Agar IELTS da intermediate darajasida bo'lsangiz, intermediate darajasini tugatgan bo'lishingiz kerak bo'ladi unda. Ya'ni o'shandagina siz darslaringiz 4 oy, eng kamida 4 oy bo'ladi. Agar registratsiya kunlaringiz yoki sizga kerak bo'lgan ballar yo'q, menga mamuncha kerak, lekin hozirgi holatda mamnaqa deydigan bo'lsangiz, demak sizga juda ko'proq vaqt kerak bo'ladi. Demak, onlayn dars boshqa joylarda 2-3 oyda o'rganiladi. Nega sizda 6 oy? 2-3 oyda qatta o'rgatadigan bo'lsa, demak ularning metodi hisoblanadi. IELTS'dan endi bizda IELTS o'zi intermediate darajasidan 4 oyda o'rgatiladi. Shadowing sistemasi bizda 3 oyda o'rgatiladi. Shadowing sistemada asosan shu gaplashish orqali, shu imitatsiya orqali sizga gaplashish ko'rsatib beriladi. Ya'ni bunda sizda hech qanaqa bu nega bizda 6 oy degan narsa yo'q. Xo'p, ko'p kitob va ko'p materiallardan foydalanaman, lekin progress o'zimda sezilmaydi. Nima deb o'ylaysiz? Sizga feedback yetmaydi. Rahimov Jamshid, sizga iloji bo'lsa o'zingizdan o'sha bo'yotgandek bir pog'ona yuqori bo'lgan yoki ingliz tilida dars beradigan odam bilan o'tirib fikrlashganingiz, ulardan feedback olganingiz muhim deb o'ylayman. Xo'p, ikkita tilni o'rganishni boshlash haqida fikringiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, Shuhrat Fayzullayev. Bir vaqtda ikkita tilni o'rganish. Bir vaqtda ikkita tilni o'rganish qiziq deb o'ylayman, endi qaysi tilligiga bog'liq. Iloji bo'lsa birini qaysidir bir gaplasha olish urviniga yetkazgandiki, keyin ikkinchisini boshlagan ma'qulroq bo'ladi. Lekin bir tilni yaxshi bilgan odam ikkinchi tilda o'sha tilda tarjima masalasida keyin qo'shilishi boshlaydi. Ya'ni kasha bo'lib ketib qolish mumkin, ehtiyot bo'lish kerak bundan. Xo'p, target kanalingiz bormi? Bo'lsa, botga ssilkasini tashlay olasizmi? O'sha target kanalimiz shu target My Target Group deb demak, anaqa qilingan. O'sha anaqamiz bor. Xo'p, mashallah, thanks a million. You're mostly welcome. Siz o'sha targ'ali jarayonda qaysi tutorga borgansiz? Men O'zbekistonda to'sni aytaman, tayyorlanish paytida
Mən Radmila degan qızla tayyorlanganman. Bu Perfect Education de bu nərsə buqvalna 3 ay davam et, 2 ay davam etgan, 3 ay davam etgan ekan o'zi. 3 ay davomida men borib tayyorlanganman, lekin men o'zimni darajam yaxshigina bo'lgani uchun, chunki primer upper intermediate bo'lganman. Keyindan keyin 3 oyda tayyorlanib, keyin shu bilan men chet elga ketganimdan keyin chet elda men yo'da IELTS topshirganman. Xo'p, rahmat sizga bir berayotgan ma'lumot uchun. Thank you. You're mostly welcome. O'g'lar, sizga ham rahmat. Xo'p, webinar zo'r bo'ldi. Rahmat. Elementary bo'lsa necha oyda IELTS olsa bo'ladi? Eng kamida 6 oy, xondam yo'q. Eng kamida 6 oy o'qishingiz kerak. Simon kim dediniz? Simon Sinek. Sinek yoziladi. S-I-N-E-K. Xo'p, skilllarni shakllantirgan asosan hammasi bir-biriga bog'liq bo'ladi. Qaysi bir-biri 2, 3, 4-chi holatda tayyorlanish kerak. Mani hisobim bo'yicha, ya'ni mani shu metodikam bo'yicha avval receptive skillda, ya'ni qabul qiluvchi skillda, ya'ni bular reading bilan listening hamohang, ketma-ket bir-biri bilan achilyotmi, birin ketin olib boriladi va undan keyin writing va oxirida speaking. Xo'p, intermediate darajani test qilib 3 plus 1 IELTS guruhiga qabul qilamiz. Ha, hozir anaqalarni o'qib oldim. Xo'p, rahmat. Anchaga tushunchaga ega bo'ldim sizga ham. Rahmat. Спасибо вам огромное. Я очень больших успехов в дальнейшем. Ага, вам тоже спасибо. Взаимно. Значит, мен оқиш кириш учун фақат грамматика оқиганман. Бундан макс фойда чиқариб тезроқ ўрганиш ҳақида қандай маслаҳат берасиз? Сиз агар грамматиканы оқиган бўлсангиз, райтингда худо ҳолса қийналмайсиз. Илоҷ бўлса энди ўша грамматиканы поддержка қилиб туриш керак бўлади. Илоҷ бўлса ўша сиз билган грамматиканы энди ўша мен бойитгандек, Жамшид сизга ҳам шу нарсани айтдим, бой саволингизда ҳам ўқиб summary ёзинг, ўзингизнинг фикрингизни билдиринг. Я думаю, чтобы достичь успеха в изучении языков, важна мотивация. Конечно, конечно, всё важно. Hammasi kerak bo'ladi. Responsibility ham olish kerak bo'ladi. Hamma, chunki biz kichkina odam emasmiz, biz bugun dunyoga kelmadik. Nimaga odam kamayib ketdi? Asosan savol-javoblarimizda odamlarimiz kamayib ketishadi. Demak, hamma savolni javob beradigan bo'lsa, demak, anaqa qilishadi va asosan shu internetdan agar muammo bo'lgan bo'lsa, chiqib ketishdi. Ingliz tilida gapiradiganlarni nega yuqori bilib grammatika biladiganlarga past xarakter qilishadi? Sabab nimada? Nima javob uchun rahmat. Ingliz tilida gapiradiganlar nega yuqori bilib Nafisa, bu endi asosan o'zi sizning fikringiz, bunaqa fikrni agar u kim aytadigan bo'lsa, endi ular o'zi fikrlagan, o'zini dunyo qarashdan kelib chiqqan holda har bitta odam shu narsani baholaydi. Siz o'zingiz yo'nalishingizni baholang. Sizda agar grammatika bo'lsa, ingliz tilida gapiradigan holatiga yeting, ham grammatika ham gapiradigan bo'ling. Ularga shu narsani isbotlab bering. Bugun boshlang shuni. Bugun ularga ko'rsatib bering. Nima deydi ana? Negativ gaplarni gapiradigan odamligi shu narsani bugun hisob isbotlab bering. Men sizga yordamlashaman, Alloh xolisa. Kitoblarni hamma chaslarini tugatish shartmi? So, Grammarly knigi yявляется ли эффективным больше, чем другие книги? Я не могу, я бы не стал говорить вам то, что эта книга хорошая, другая плохая, но сам факт, что все книги, они уникальны. И во всех книгах есть и плюсы, и минусы. И достижения, и такие невыгодные варианты. Бывают такие моменты, есть такие нюансы. И сказать, одна книга вот эта вот хороша, чем другая, я бы не стал. Потому что все книги. Ну, я бы использовал вместо вас, например, я бы использовал все кембриджские книги. Желательно. Вот они... как мы говорим, authentic, они лицензионные, они уже прошли много экспериментов и всякое. Хоп, вот здесь я когда идти, что английский на 0-дан органов IELTS all следует. Неге он да сиз алдан английский на органов IELTS ке оқиган яхши дуасыз. Шуны сизге түшүнмөдүм. Уша английский тилин органган пайтыңызда сиз алдан уша английский тилди база фундамент яратып алышыңыз керек болот. Ingliz tilini umuman bilmaydigan odam bilan maktab programmasida ja bo'lsa, ozgina bo'lsa ham o'sha ingliz tilini tushungan odam bilan farqi qotdi bo'ladi. Ya'ni men aytgan gapim, men sizga o'sha onlayn 0 dan ingliz tilini o'qib IELTS ga bormaydimi hamma? Men sizga aytamanki, avval ingliz tilida siz bazangizni qo'yib oling va undan keyin IELTS ga bemalol o'rgilsangiz bo'ladi. Bemalol IELTS keyingi guruhingizga chiqsangiz bo'ladi deganim. Grammatikani necha foiz bilish kerak IELTS uchun?
Mənim fikrim, özüm, lichni özüm fikrim etişim mümkün burada 30%. Bundan kopu faydalı böyledi. Lekin vaxtiz agar bemalol bo'ladigan bo'lsa o'qiganingiz yaxshi. Qo'shimcha. Siz necha oy o'qitasiz? Men o'sha boy aytganimda intermediate darajasidan va teparoq uruvinga to'rt oy o'qitamiz. Eng kamida to'rt oy. Eng kamida to'rt oy. Ha. Xo'p, rahmat, rahmat deyishgan. Xo'p, Shirinoy bizga yozyaptilar, bizda net yaxshi emas, uncha anaqa qilmayapti, to'liq ko'rinishga ilojimiz bo'lmayapti. Shirinoy ozgina vaqtdan keyin, xudo xolisa ertangi kunimizda nasib qilsa, YouTube orqali sizga link beriladi. YouTube'da bemalol o'sha o'zingiz siz xohlagan o'sha formatda, kachestvada deydimi, shunaqada ko'rsangiz bo'ladi. Mana ko'rib turibmiz, adashmasam savollarimiz ham tugadi. Uzur, men 5.5 oy qatnashganman. Yana bir oy qatnashsam 6 ball bo'ladimi? Ya'ni o'sha boyga savol adashmasam berdilar. Bu sizni uruvingizga bog'liq. Siz qatna qatnashgansiz. Agar Target o'quv markazida qatnashgan bo'lsangiz, endi men sizni hozir tanimayman. Siz yana bir marta o'sha balkim karantin paytida siz shug'ullanmagan bo'lishingiz mumkin. Iloji bo'lsa yana bir marta o'sha bilimlarni yangilab, keyin o'shandan keyin baholisi, balingizni baholisi bo'ladi, xudo xolisa. Primerni balingizni aniq baholab bo'lmaydi. Anig'ini faqat center o'zida bersa bo'ladi. Webinar uchun katta rahmat, ishlaringizga omad. Rahmat sizga ham Amina, sizga ham ishlaringizga omad. O'z barchaning ishiga omad tilab qolamiz. Xo'p, bizning o'qituvchimiz Pekingdan Makar IELTS kitobidan fikringiz oldindan rahmat tayyor. Makar IELTS qarang. Makar IELTS menga yoqadigan tarafi ularda yengillik bo'ladi. Faqat u Hindistonda joylashgani uchun o'sha Hindistonga tegishli bo'lgan testlar chiqadi. Lekin o'qituvchingiz ishlatsalar yaxshi, demak, yengilliklardan xabardor bo'lgan o'qituvchi ekanlar, lekin ikkinchi tarafdan agar siz ularni model answerlarini yodlaydigan bo'lsangiz, bu mening fikrim bo'yicha xato narsa. Chunki men ham yodlatmayman o'quvchilarimga. Natural bo'lish uchun yodlash kerak emas, natural bo'lish uchun gapira olish kerak. Gapirish kerak o'sha narsani. O'sha narsa yodib bo'lish kerak. U narsa bo'lish uchun o'qish kerak. Demak, agar o'qituvchingiz shu narsadan foydalansalar juda ham yaxshi, lekin yodlash mening fikrim bo'yicha speaking degan model answerlarni prosta ideya olish uchun o'qisa bo'ladi, lekin yodlash kerak emas. Xo'p, markaziylik qayerda joylashgan? Markazlarimiz Toshkent shahrida, o'sha boy aytganimdek, to'rtta joyda joylashgan. Xo'p, bo'lmasam, adashmasam bizada mana to'rtta, mana rahmat adminlarimiz, rahmat. Juda ham yaxshi qarashib anaqa qilishdi bugun. Chunki asosiy bo'lgan savollarimiz, mana juda ham ko'p so'ralgan savollarimizga mana javob berishdi. Webinar uchun rahmat. Avvalroq aytganingiz vaqtida uxlash kerak deb. Ruxsatingiz ruxsatingiz bilan chiqib ketsa. Yo'q. Xa, rahmat, qahramon. Amal hozirdan amal qilganingiz meni xursand qildi. To'g'risi, demak, juda ham bemalol hozir bo'lmasam soatimiz ham 10 bo'lib qopti. Bugungi webinar ajoyib bo'ldi. Maslahatli tushunchalar uchun sizdan minnatdormiz. Imkoni boricha onlayn ertaroq boshlasak juda ham xursand bo'lardim. Xudo xolisa, demak, barchamizga o'sha moderat o'shanaqalarimiz tomonidan, konsultantlarimiz tomonidan qo'ng'iroqlar bo'ladi. Qo'ng'iroqlar bilan ular bilan bemalol siz hammasini gaplashib, ularga bemalol hammasini maslahatlashsangiz bo'ladi. Narxlar masalasida, vaqtlar masalasida hammasini ko'rsangiz bo'ladi. Yana o'zini ustida ishlash yoki materiallarni o'zlashtirishga qancha vaqt kerak bo'ladi? Yana taxminan 2 soat dars bo'lgandan so'ng o'zini ustida Muhammad Ali Musoyev juda ham zo'r savol berdilar. Muhammad Ali, bir kunda aniq kuni bitta yana bitta o'quvchimiz keldilar, farzandlari bor ekan. Ularga zo'r bitta narsani aytdim-da. Mana misol uchun ular aytdilar, men qaynota qaynonalik odamman, men anaqaman, xo'jayinim borlar, 3 ta farzandim borlar, lekin men IELTS o'qa olmayman, vaqtimni o'shanga ajrata olmayman. Men aytdim. Demak, agar siz 24 soat davomida, mana hozir ish yo'q-da, ishlashmaydi. Uy bekasi misol uchun 8 soat dam olsangiz, 8 soat uxlasangiz 16 soat vaqtingiz qoldi. Xo'p, xo'jayiningiz
farzandiyiz. İkinci, üçüncü farzandiyiz. Qaynatayız, qaynanayız. Doğru mu? Ve sizi ota-onangiz bilan mayli telefonda ular bilan gaplashing. Mayli dedim. Har bittalariga keling 2 soatdan vaqt ajrating. Doğru mu? 7 ta odamga, ya'ni 7 ta komplekt odamga 14 soat vaqt ekan. A ularda bu yerda qancha qoldi? Yana bu yerda ularda yana vaqt qoladi-da. Ya'ni bu nima degani? 8 soat uxlasalar, o'zlari uchun ishlash uchun ham 2 soat. Hech bo'lmaganda uy bekasini barcha odamlarni 2 soatdan alohida alohida ko'nglini olib chiqqanda 2 soat vaqti qoladi. Muhammad Ali, sizga aytadiganim, bir kunda iloji bo'lsa 4 soat agar ajrata olsangiz, bir kunda 4 soat ajrata olsangiz juda ham zo'r bo'lardi. Juda ham zo'r bo'lardi. Xo'p, demak bundan oldin bo'lgan vebinarlarda ham takror ko'ra olsak bo'ladimi? Bunu endi adashmasam texnik gruppamiz bunu bilishadi. Adashmasam ha, bo'ladi, bo'ladi. Bunda o'sha Telegram kanalımız anakamız var. Uzur, YouTube'da Telegram Live kanalımız var. Uşağıtta kursiyiz böyle. Спасибо огромное. Организуйте больше вебинаров во время карантина. Всего вам доброго. Будем, будем. Конечно, будем знать. Ссылкасын таши аласыз мы? Ссылка уйзи да тұрыпты у нарсы. Хамасы. Колокешин китабы антифойды белгілеген векабрий базасы хақыда фикриз. Колокешин китабы. Колокешин ана. Яд лейлі. Яд. Улана яна айтамман о. O'sha ulardan istoriya yasash kerak. Istoriyani o'zingiz yozing. Writingda sizga foyda bo'ladi. O'shani birovga gapirib bering. Fikringizni bildirib bering o'sha haqida. O'sha narsa sizda bo'ladi. U aniq narsa. Faqat sal kattaroq narsaga, seriozniyroq deydi-yu, qo'pol qilib aytganda ha. Bir jiddiyroq narsaga o'tamiz. Jiddiyroq narsani yozinglik. Xo'p. Qolgan savollarni o'sha payt javob olish mumkin bo'ladi. Shunaqa. IELTS'ga tayyorlanish uchun eng asosiy kitoblar. Asosiy kitoblari Cambridge kitoblari hammasi asosiy deb hisoblayman. Hech qaysi biri yomon emas. Hammasi litsenziyon kitoblar, ularning hammasi demak, o'shanga olib boradi. Demak, to'g'ri-to'g'ri hammasi testdan o'tgan, hammasi proverkadan o'tgan kitoblar hisoblanadi. O'shaning uchun biz ularni authentic materials deb aytamiz. Bo'lmasam anaqalarimiz ham kamayib qoldi. Savollarimiz ham kamayib qolgani uchun vaqtinglarni ayamasdan kech bo'lsa ham mana o'tirib sizlar rahmat kattakon. Vaqtinglarni ayamaganingiz uchun rahmat. Shu olgan bilimlaringizni Xudo xolisa ishlatib, yaxshilik ishlatgan bo'lsangiz, Xudo xolisa savobi hammaga yetishini niyat qilib qolamiz. Demak, barchangizga omad, Xudo xolisa. Demak, keyingi vebinarlarimizda siz bilan ko'rishguncha deb qolamiz. Assalomu alaykum.